Assalamu aleykum. Bölecek tengimler. Özbekistan'da tengimleri. Kalesiyle yakışı mısın? Bugünkü günler kanaka boşlandı. Kul kandayı öttü. Yakışı mısın? Dersler kıyıldı kılma yaptı mı? Yani cüdeyem özleştiradigen, oladigen, örgenedigen narsalarımız kub. Kitma kit bosun bilen kil yaptı. Bosun bilen olasan malumatlarını, informasiya zamanda yaşayabiliriz ürtuala. Şunu üçünem hammasın tüppe doğru, normalni. Yani nafas olup ulgur olmayasız. Yok kün bilen tün yetmedi, tün bilen kün yetmedi, saat yetmedi, vaxt yetmedi. Şimdi bu kaldık. Uşan üçün hamması ilahiyatta doğru. Demek ki yana da kötarlasan degen vibrasyonu aşırasan, tizleşesen degen, yani tizlik zamanda yaşayalım. Şunun için tizleşimiz gerek. Mesela bazı bir joyda kurslarda haftada 2 gün ders verdi o atken böyse, ya 3 gün böyse, bize de her gün böyle yaptı, 6 gün. 7. gün ya, nargi grupta, ano, hudoy grupta. Uşan için tizleşip gittik diyorum. Fakat ha, hop gittir ama. Salonga gitti, cimdur. Hop, ırtala keçemende cüddeyem kıyın öt keç kurun aynıksa vibrasya birdi yana nihoyatta bu yin orkası yelkeler bulan ağır basım yana köz aynı mana iki koştu ırtası yana üşe ip fizik yem açılıştı boşla miya bütün başım bilan kulağlarım bilan bugün hem devam et yaptı. Salpar özümge kilgenim hazır. Aldılar ki çıktırma özümge gelip. Bu düşündüğü halat böyle otken dursalar diyeyim. Böyle otken bilse hamması joyda doğru. Küçülü bir yaptı mı demek kötü oladigen derecede kil yapsız. Küçülü bir yaptı mı kötü arayın. Küçüz yetkenini bilip kançası küçüz yetse üşençasını bir adı. Şundan biliyorum ağır cüda kıyıldıkla öte otken bilse şundayım. Mesela manda onam maniki dala hazır geçe sanatoryadan çıkıştı kızımla. Kızım onam ge para oturdular. Keçkurun ukla yanım yok normalni. Endi üşe kep yotuptu kep yotuptu boşlandı bir cibirdaş yotup anaka kılgan bilan onam yana çakırdılar yana bordum. Yığladılar hem çide olmadılar. Ki ma, endi, u, onam cüda üçüncü ölçem namazı deyip yotuldum da. Unçanıma bu meyde de. Lekin 2-3 Mart'ta bizden biz o takıldılar. Sanatoryada turup bağım. Man çıkıp gitti. Man yüreğim bir hol böyle yaptı. Man ana katta kitme kitme ana. Op gelip tıkıp koyduyla. Ana ka orası bir ülkün 20 gün hoş mu oldu nargi sanatoriya bilen. Üşen çünkü kitme kitme ki ağırlık kıldı diye yaptılar da. Yani şuna kadar ben onca işlerim bilen, derslerim bilen verip ana ka kıma oldum. Ahamiyat kıma oldum. Keyin keçe kelganlardan keyin keç kurum boşlandı. Şimdi uyku keç kurum ki. Epifizem keç kurum işledi. Olup bir şeyim keç kurum biladı. Umuma uyku bulmadı. Aynı kısa saat 2'lerde şu derecede çıktı. Lakin çıdı olmayayım ben bu ağırlıkka. Bir cırda dediler boşum bulan. O numa kil yaptı. Ağırlıkka yelkelerim bulan. Skori cihanım bu arada. Skori çakırıptı. O telefon kutu. Ben getgeyim ben onam bulan bugün. Ben skori geldim. Ben aydım ki kiremez bu özü ütük gitadı, bize de böyle yaptılar, enerji bir yaptı. Dedim ki, yo anı korkup kaldım da, hola deyip kaldı. Ki, nima kıldı, tekşirdi, skor ekilip, davleniyen tekşir yaptı. Hamma numalarını tekşir yaptı, isitme yok, hiç narsa yok. Sizde hiç narsa yok ki, hola deyip yaptı, yok mal, mazam bu mu yaptı? Ana uk kolumu bir narsa kıp gittiyle fanigen içerdim, ana kabul aldım. Fanigen ne ge içersin? Bütün organizmimizi uyuşturup taşıydı. Ona kakmayın. Dip şuna kadar dip yapırdı. Umuma hiç narsa top olmaya gitti. Ne ısıtma bor. Onam da na mana o davleniye yotuşuş ya oş bor. Umanga karab hayran kol yaptı da skori de kilgen odan. Davleniye balanamaz, pasanmaz, hamması ürtada joyda. Ma ayet yapmam, ma özüm psikolog ma, doğru, hiç anaki kesalikleri yok. Fakat hazır bütün koynotta, bütün vibrasyon, enerji diye narsalar var. İndisi ve onca düşünmezlik lazım. Mümkün üşenik böyle yaptı. Bana hava özgürsüke, ya yüreğim anaki böyle de havadan dedi. Ya bu mesela ayağım ağır yaptı, havadan, bulutlu hava dedi ki, üşenik koynotta şuna kadar narsa böyle yaptı. Üşen, çün, bana köp köp narsalar uçuruyor yaptı, raketalan.
planetler. Öşe günüm aydım ki sizge Elon Musk olmuş da başka planetdege suni yoldaş uçurgen de. Hamması da nima borda? Öşe vibrasyalarını kelişi va bizdagi holatda tushishi kelishi ana shunaqa holat bildiradi hamma narsa. Bittagina matkangizga shunchagina urug'cha tushdi-yu sizni butunlay butun boshli gavdangizni tebrantirib taksiga o'z qilib boshingizni aylantirib tashladi. Mana shu minchagina narsa u. Endi tasavvur qiling, narigi planetalarga bizdan ketgan sivya bizga ham xuddi shunaqa ta'sirlari bo'ladi. Ana shunday qilib ketgandan keyin ona uspokoyit bo'ling. Men har doim bunaqa har oy 3 kunlab, 5 kunlab bunaqa holatni o'tkazayapman. Xuddi sizda ham shunaqa holat. Xursand bo'ling. Demak, sizga energiya berayotgan ekan. Tuzalasiz. Demak, oyoqqa turishni boshlaysiz. O'shani bildim-da, endi sekin-sekin yurishni boshlayaptilar-da. Demak, o'sha raskopkalar qilib kelingandan keyin uji yurishlari boshlangan ekan. Men shuni bilib oldim. Va endi 3-chi o'lcham unchalik his qilmaydi, u bu urush janjallaridan o'tkazib yuboradi degan edim. 3-chi o'lchamga ham vibratsiya beryapti, energiya beryapti. Ular ham ana shunday holatda, kim qanday holatda bo'lsa, o'sha holatda o'tkazyapti. Aytamanki, kimdir urush janjal bilan, kimdir kelishmovchilik, kimdir kasallik bilan, kimdir yana boshqa holatlar bilan. Shuning uchun o'zimda butunlay o'zimda ham o'tda yelkalaringiz qoqshab og'riydi. Qoqshab og'rishlari bo'ladi. Qo'llaringiz mana shunday qilib tashlaysiz, qo'llaringiz og'rig'i. Oyoqlaringizni shunday urib-urib anaqa qilasiz. Nega bijillab ana sizni bir o'tda nima qilib bezovta qilib qo'yadigan bir g'alati og'riqda og'rig'am demak siz buni bir g'alati narsa. Bu energiyaniki. Kelayotgan sizga kirayotgan mana shu liqildoqchadan kiriyotgan energiya, aurayza ruh, ruhiyatdan ilohiyotgan kelayotgan energiya ana shunaqa bo'lib joylashyapti-da va bu joylashtirayotganda unsin, yo'qqa bunsin, bu yoqqa qilib, rastrovka qilib joylashtiradi. Og'riq bilan bolani ham ichimizdan chiqayotgan narsani ham bolani ham og'riq bilan tug'amizki, ingrab-ingrab, o'shanda energiya ham anaqa osonlikcha nima kirmaydi, u o'zini og'riqlarini, bezovtalikni beradi. Hatto mana qancha oramizda mana yoshi katta ayollarimiz bor, ular bizdan yaxshi bilishadi. Joni chiqayotgan odam tanadan, o'layotgan odam qanchalik qiynaladi 3 kunlab, 2 kunlab, chunki uni tanasidan ruh chiqayotgan bo'ladi. Ana o'shaniki qanchalik unga qiyinchiliklar beradi. Xuddi shunda endi energiya kiryapti bizga. O'zingizda ham xuddi shunaqa holat his qilasiz. Bundan umuman shokka tushmang, tushkunlikka tushmang. Ko'pchilikda ko'ryapman, isitma ko'tarilyapti. Isitma ko'tarishi, tomoq, yo'tal og'riqlar mana yoz bo'lsa ham, havo bunaqa holat bo'lsa ham, lekin hammasi o'tib ketadi, hammasi joyiga tushadi. Undan umuman xavotirga tushmanglar, hammasi zo'r. Sizlarda ham xuddi shunday holat bo'layotgan bo'lsa, energiyaniki, shuni his qilinglar, bilinglar. O'tgan darslar bo'yicha savollar bormi? Va sizda o'zingizda qanday holat bo'layotgan bo'lsa, juda qiyinchilik holatlaringiz bo'layotgan bo'lsa, ayting. Hozirda o'zida korreksiya qilib ketamiz. Venera, anaqa burningizni qonashi nima bo'ldi kecha? Aniqlab oldingizmi nimadan bo'lganini? Da, siz gapirganingizdan keyin men uje his qildim, qo'yib yubordim, qo'yib yuborgandan keyin to'xtadi avtomatik. Ha, kimmidir yukini olgan, kimmidir nimasini olgansiz-da, atrofingizdagi aytish mumkin bo'lsa, aytishingiz mumkin. Qanday holatidir u? Korreksiya mana mijozlarda uchrashi mumkin-da, boshqalar ham zapisda eshitganlar ham bilib oladi, ularga ham bir foydasi tegishi mumkin. Nima holat bo'ludiki, siz nimani o'zingizga o'rganyapsiz, nimani tushundingiz? Turmush o'rtog'im ishlaridan o'sha pensiyaga chiqdilar-da. Ishlab qolishi ham mumkin-da, ishxonasida, lekin ishlab qolmaydigan vaziyat bo'ldi, prosta pensiyaga chiqib, unda ketadigan vaziyat bo'ldi. Endi shuni shu narsaga baribir qildim-da. Chunki oyligi endi birdaniga shuncha oylikdan qolib, yana boshqa ish topib borliqqa qandaydir ishonchsizlikda shuni yukini oldim. Ular aytdilar, o'ylamasam men o'zim hal qilaman, men o'zi zerikuvdim bu ishdan, charchagandim, ishlay olmasdim deyaptilar, baribir menga yuk tushyapti. O'shandan birdaniga o'qiganimga burnimdan qon kelib ketdi. Birdan men eshitdim-da xabarni, eshitgandan keyin rosa o'zimga ovordim-da nakuska bilan.
Ha, öşen, öşen. Eriz, SNB'de işler miydi? De. SNB'den pensiyaya çıktı. Endi karın, endi sizge ben aytaman. Nege Eriz işten ket yanına? Siz butunlay ruhga Yok, ötüşüsünüz. joydan Ruhga ketip kaldılar da işten. Ha, Arzı bir gün sebebim yok. Doğru, lakin pensiye geçip gittiler o. Ha, endi qarang. Endi tepadagi nimalar buyruq bilan bo'lyapti. İlohi yotdagi buyruq bilan bo'lyapti. Chunki qalbga ochilishni boshlagan ruhlar va u ruhni tanishga va ruhni his qilishga va ruhiyatni his qilib yashashga o'tgan odam bo'ldi. U nima deydi? Bosim ostida işlemedi. Ularda hayatı bosim ostida bilmedi. Bildi. Ular kalpke ötüp getirdi. Kalp işini topadı, kalp kasbını topadı. Yok ana kadar hususi biznes köyü tadı, şuna kadar bir narsasını kıladı. Endi nege eriz aynen Şu pensiyaya çıktı? gapta aytdı o'zi. Bosimdan charchab ketdim. Ha. Erkinsizlikdan charchab ketdim. Deb xuddi shu gapni aytdi. Mustaqil Ha. ishlagim kelyapti, erkin ishlagim kelyapti dedi. Çünkü ayol işledi, hatun işleyipti, hatun öz yaptı, sizden avtomatik energetik olan bir tasla iki olarız. İyi erizge müttü. Eğer şunca yıldan beri sıla acıraşmayotken bölseyle va bola bölmesem acıraşmaya birbirlerle sevgide yaşayotken bölseyle sıla yo radnaya düşasıla yani radnoy degen öte bir yakın kalplar yo ki bliznesovaya düşa deydi. Egzak ruhlar. Egzak ruhlar va radnoy düşeler. Cüddeyen yakın. Ana şular uje zor üst gitalı. Bularda tezlik bularda. Er hotunu tortadı, hotun erini tortadı. Keyin, nege eriz u işten çıktı. U işte energetik kirlik bor. Çünkü SNB'de mani erim mana koşukçıydılar. Aktörde kesel böyle bu işte taşladılar. Nimada bir gün balnisada yotdilar da balnisada yotganlarida balnisada hayol ketib qolib epilepsiya ketma ket sudurgi bo'lib o'sha ikkinchi etajdan pastga sakrab u nimadan balnisadan qochib o'shanga yaqin joyda SNB'ni hovlisiga kirib olganlar. SNB'ni hovlisiga kirib olganlaridan keyin u yerda Xudo deyla, Xudo deyla, namoz o'qinglar, u bu deb namozlarni o'qib eskichani yaxshi ko'rardilar-da. Ana shu on, mana bu yerda chigilib ketgan tugunlar, chiginlarday o'shanda chigilib qoladi epilepsiya paytida. Miyadagi nima tomirlar bir-biriga chalkashib ketib, uje qon aylanishlar miya umuman butunlay buzilib ketadi. Chunki chigin-ku, chiginlar, iplarni chigini qanaqa bir-biriga nima bo'lib ketsa, ana shunaqa bo'lib ketadi. Keyin SNB'ler ulanıyor da karagen tutpa tüzükkine odan büyü bastı bor bu namaz okuyorlar u bu diye yaptı böyle hız butma bu üşen dokka mı deyip bunu keyin bizden rayonuna namazıge op giyen ruhu milisya organıge op giyen ve üşe yerde irimi kuyludan urup boşudan urup bu becerenin kasal içini o vatkanını bilmedi ula urup san uyunda namaz anaka eskice kitaplar bor mu san kaysi gruhlage borasan kimler bilan aloqadasan, akromiylar mı, bir narsa mı, ana şuna kadar böyle gen de ula. Keyin o'sha joyda bizni qo'shnimizni bir tanishi ishlardi militsioner. Keyin u bir ikki o'sha qo'shnimizga kelganda meni xo'jayinim ko'rgan, to'yimda ham kelgan ular. Keyin o'sha qo'shnimizga telefon qilganda paloncha, shu Rayhonni eriga o'xshayapti, mana shu militsiyada, mana shunaqa bo'lyapti. Degandan keyin u kelgan man bir borayichi deb bor kelsa mani erim risk manga telefon qilyapti Rayhon militsiya balnisadaku deyapmanda yo'q bilmayman keyin borganimdan keyin militsiyadaman уже SNB-chiklarni chaqirgan o'sha yerda urib turib yig'lab ray ray deb qolyapti hay hay nega uryapsizlar bu kasal bo'lsa balnisada ediku nega nima qilyapsiz desam xotinimsan deyapti manga qo'polligini qarang yuragim onu qo'yib olmasdan shunaqa aniq bo'lib ketdim ha xotiniman deyapman keyin aytyapti uyida deyapti qanaqa kitoblari bor deyapti bu namoz mana shunaqa narsalar deyapti bu deydi guruhlarga qo'shilgan anaqaga qo'shilgan qanaqa guruh nima deyapsiz baraka topkur psix dispanserda uch yo'tda turarlar borib tekshiring dedim epilepsiya bularda dedim surunkali tutqanoq dedim o'sha banisa dedilar o'shanda yana nima bo'lib qolgan bu ketma ket pristup bo'lgandan anaqa bo'lganlar
qani isbotlansin u bu endi o'shanda erimni qo'lini bog'lab tashlagan qiyilib ketgan qo'llar yig'lavordim u ahvolda ko'rib mani tashlab ketmi voy hech qayerga ketmayman nimaga siz bunaqa bo'lib qoldingiz qayerdan kelib qoldingiz bolnitsa dedingizku deyapmanda a bu yerda borib ko'rgan ko'rib kelganman a bu yerdan keyin shunaqa holat bo'lganda endi o'sha yerda o'sha yerda ko'rdimki qanaqangi shafqatsiz olamni esimda biz bilmaymiz lekin vatan xoinlari bilan o'g'rilar kazzoblar urush janjallar eng avjiga chiqqan matrichni nimalarda olamida yashaydi esimda da ishlaydiganlar ularga qanchalar og'irligini bilasizmi haliyam o'g'lim xalaq beryapti manga haliyam siz bilan shunchalik yaxshi o'zini bosgan odam ekanki mani dadamni bir kursdoshlarini o'g'li u ham shunaqa spokoyni zo'r bola edi umuman SMBga ishga o'tgandan keyin через чур miya otilib ketgudek charchaydi ular uch kunlab kecha kunduz uxlamay anaqaga ham olib ketib qoladi ularni har xil yo chegarani buzib o'tganlar bo'lib qoladimi bir xoinlar o'tib qolaman bir narsalar bo'ladimi ana shunaqa qatlamda ishlaydi bular o'ta eng past qatlamdagi onglar bilan ishlaydi va bular xohlaydimi xohlamaydimi o'sha qatlamni kirlari o'tadi bularga va bular shu darajada постоянно bosimda kimlarnidir ishini tekshirish uni qing'ir qiyshiq nimalarni tekshirish bular umuman bizga ruhshunoslarga teskari olamda yashaydigan ruhlarda bular endi shunday ilohiyotda o'g'lim pasaytir manga qalaq beryapsan shu darajada ilohiyotga minnatdorchilik bildirib xursand bo'lsinki xo'jayiniz o'sha ishdan siz ozod bo'lib borliq bo'ldi tugadi endi bu yerda san vibratsiyang tozalana olmaydi bu yerda kirlanib yuraveradi orqaga tortadi deb endi sizlarni siz orqali er tozalandi va endi uni tepadan bo'shatilindi pastda amalga oshirib berdi pastdagi boshliqlari va bu spetsialni bo'shadi endi sizlar umuman boshqacha hayot tarziga o'tasizlar chunki 4-5 o'lchami energiya vibratsiyalarini olganlar endi eski hayot tarzida yashamaydi endi qarang bir xillarni erdan ajratib boradi ajrimlar bo'lib ketadi er ayoldan ayol erdan yo bo'lmasa butunlay ular erkin ro'zg'or bo'lib alohida chiqib ketib qoladi mana kecha bir qizcha bilan ishlayotganimda ham hozir bir minut ishlar bilan ishlaganimizda ham rayhon opa bizga sentyabrga chiqishni mo'ljallovdik bizani qaynonam chiqib ketasizlar u bu deyapti deyapti bo'ldi tezlashib ketdi chiqasizlar buning uchun hech shokka tushish kerak emas xavotirga tushish kerak emas hammasi to'ppa to'g'ri shuning uchun kecha sizdan qon ketgan toza qon ketgan san toza sof energiyani sarflama bu to'ppa to'g'ri bo'lyapti biz qilyapmiz buni ya'ni biz mana bunaqa qo'pol qilib aytgan sanga qolmaydi buni o'ylash bizga qo'yib ber deganida o'shaning uchun biz o'ylolmaymiz ham uni biz faqat pastdagi ularni aytgan narsasini bajaruvchilarmiz aytamanku xizmatkormiz biz xizmatchilarmiz xizmat qilyapmiz hamma narsaga ularga ham ular o'zidan tepada ham o'zi aslida bizni boshliqlarimiz bor tepada o'shalarni bosimida ishlayapmizda endi uni man aytmayman o'sha yana bosimda ekanmiz demaymanda lekin oldingi hayotimizda ming marta bu yaxshiku parklarda yurar ekanmiz meditatsiya qilar ekanmiz qalbni eshitar ekanmiz ruh ilmi bilan shug'ullanar ekan bu ishimiz ming marta yaxshi o'shaning uchun lish bu pastda yer ongidagi tanqid ongidagi insonlarni bosimi ostida ishlagandan ko'ra ilohiy tizimi bosimini ostida ishlagan yaxshida shuning uchun juda xursand bo'ling hammasi juda zo'r ya'ni eringizni tozalab berdi sizni partneringizni tozalab berdi u joyda ortiq qololmaydi vaqt oz qoldi 21 sentyabrgacha 3 oy qoldi 3 oy ichida hammani sartirovka qiladi ajrashadiganni ajrashtiradi yarashtiradiganni yarashtiradi alohida ro'zg'or bo'ladigan alohida chet elga ko'chib ketadi ishdan bo'shaydi mansab ko'tariladigan ko'tariladi ana shunday qilib hammasini bir joyga qo'yib beradi 21 sentyabrgacha shunaqa ma'lumotlar kelyapti bizdan da yuqori ilohiyotga ulangan ruhlardan ustozlardan yana tushunmovchilik savollar bo'lsa beringlar o'rtoqlar keyin man darsni boshlayman venerichka tushunarli bo'ldimi ertamas indindan sizlarni nimalarni boshlayman necha pul to'lovdingiz venera nechta raskopka borsizda ertadan keyin boshlayman shuni
Erta yapam bog'idaman da 3 ta Manda 2 ta raskopka bor, fakat lekin men yana to'liq o'qimoqchi edim. A? 2 ta bor raskopkam, lekin yana to'liq o'qimoqchiman pul tushib bilan menga. Ha, bo'pti, o'sha 2 tani qilaveramiz, keyin tushirganingizdan keyin Rayhon opa yana buncha raskopka bor deb menga eslatasiz da boshqalar ham bor da, men boshim chalkashib ketyapti. O'shancha endi spiska qilaman daftarga va guruhda to'lov qilganlaringizga qarab bunda 2 ta, bunda 3 ta deb raskopkasini yozib chiqaman. Demek tushunarli bo'lgan bo'lsa, men bugun tushundim. Xo'p, bugungi darsimiz o'pka va nafas yo'li kasalliklari haqida. Bitta-bitta tepadan kelib boshlayapmiz. Öz-özidan ancha-muncha pishib qoldingiz. Bugun 6-chi dars ekan, garmoniya darsida o'pkalarimiz, qarang. Öz anchagina pişib qoldingiz va bugun mavzuni aytishim bilan siz o'zi his qilishni boshlaysiz. O'pkani, nafas o'pka va nafas qisish organini muammolari, kasalliklar ruhda qaysi biriga borib taqaladi? Yo ruhniki qanday qilib o'pkaga keladi? O'zi buni his qilishni boshladingiz. Ancha-muncha tushunib oldingiz, ya'ni. Endi qarang, o'pka va yurak ayniqsa ketma-ketligini olganim uchun ham bir-biriga juda bog'lanadi. Yo, ikkalovi ham qonni aylantirib beradi-da. Shuning uchun ham birinchi yurakdan aylangan qon o'pka havo orqali yurak aylantirib bergan qonni o'pka o'zida aylantirib olgan havoni olib, tozasini oladi-da, gazli, zararli havoni chiqarib yuboradi. Mana qarang, biz doim anov nimada raskopka qilishdan oldin 5 marta, 3 marta nafas oldiymiz-ku. Nafasni qarang, qanaqa oldiramiz? Burundan nafas oldiymiz. Burunni ichi va burun orqali yo'llardan o'pkaga borguncha burundan olingan nafas filtrlanar ekan, tozalanar ekan. Nafas qarang, biz qarangda, agar tasavvur qiling, mana shu atrofimizda, uyimizda ham agar quyosh tushib tursa qanchalik changni ko'ramiz. Endi shu darajada bizning tanamiz, avatarimiz Alloh tomonidan shunaqangi bir zo'r yaratilganki, changni ichida yashayapmiz. Lekin mana bu burundan nafas oladigan qismimiz, tochkalarimiz bizni ana shu olayotgan nafasimizni ham ichimizga, o'pkaga filtrlab, tozalab berar ekan. Shundaylikcha olmas ekanmiz. Burunni shilliq nimalaridan o'tib, mana bu kekirdaklar orqali tozalanib, filtrlanib, o'sha toza nafas o'pkaga borib, o'pkadan filtrlanib, tozalanib, butun tanadagi qon tomirlaridagi qonni tarkibiga, hujayralarga kislorodni, havoni yetkazib berar ekan. Bizni vazifamiz ilohiyotdan berilayotgan ana shu ilmlarni o'tkazib berish bo'lsa, o'pkani ham nimasi vazifasi bor, tirikda. Endi men aytayapman, o'pkani ham ruhi bor, jigarni ham ruhi bor, buyrakni ham. Ana shunaqa bo'lib qolyapman-da, bora-bora hammasiga bir duganadek gaplashgandek qaraydigan bo'lib qoldim-da. Buni ham joni bor, buni ham ruhi bor. Ana o'rtolmayapman sizga, kecha ana yurakda dukkullab urib turganini ham tashlamoqchi edim. Bilasiz, yurakda o'zini organizmdan ayirib olganingizdan keyin ham u qanchadir urib turadi. U ishlab turadi, tirilib turadi-da. Shu darajada mo'jizali narsa ichimizda bor o'rtoqlar. Endi qarang, mana shu o'pkamiz o'sha havoni kislorodni yuboradi. Kislorod mana bu yerda qatir-qatir narsa bor, molda o'pkalarni olib daraxtga ildirasiz-ku, bronxlar, traxiya. Traxiya, ana shu traxiyalar orqali ikkita o'pkani qorinchasini bilasiz, o'sha qorinning ichiga o'tib ketgan tomirchalari bor. Ana o'sha ildiz-ildiz tomirchalarida ham ana nimalari bor, ishlab turadi. Nimalari, rasmlarini ko'rsangiz, jivoy rasmni, o'pkani ko'rsangiz va uni ana shunday dumaloqcha narsalari borki, o'sha traxiyalardan o'tayotgan holatlari va uni u yoq bu yoqqa o'tkazib, endi o'sha yerda u yana nafasni bizga tozalab, og'iz orqali qichoq qilasiz-ku, o'sha qichoqdagi chiqqanlari o'pka o'tkazmayapti. Qichoqdagi, ya'ni u zararli gazlar filtrdan tozalangandan keyin zararini o'pka chiqarib yuborar ekan og'iz orqali.
Üşenmiş karay, ağız orkali burun bitse tamam, üşe adam mı ne mas ahval ağır, ağızdan burun bitti tasarruklu. Kalıp uxlaydı, ağızdan hidlanadı, anu tonu kuruydu. Çünkü ağız ne işimiz? Nefes alış, burunlu işi, burunlu vazifesi nefesle alıp biraz ağız işe gazlı, zararlı narsan çıkarıp biradı. Ano duo bizdeki bana rast kopya kılış parapsikologiyada, ben hazır ki 10 günde bizdeki yengeçe yönelişteki duo alışa kendim öyledim de. Yani eskiçe de bu arada an şu duo yutukman, duo kılışken bana dedi ki o duoçlarım ağzını aç deyip de kuyruğunu bir narsalarda olup biradı mana deydi. Bir iş yönemiz, bir iş olmayımıza. Ülkelerde biz yengeçe profesyonel sivilizasyon, sivilizovinliği bölgen numaralarımız bir ularını kopya emmez. Hamkas deseyizden böyle uğradı, kollegalar. Yani şimdi biz ne maklamız? Biz bunu fanda, onli ravishda onu on ostiga blokları getirip, üşe blokunu olup taşlayalım. Duonu ma u bir kitap koygan, tüysilip koygan, kimidir tomoğuna, kimidir iş yöylerini, kariyeri, boyligini, bola bölüş yöylerine, üşelerinden duo yutgen deydi. A biz onu blok deyimiz de tüysilikte üşen deyakilip olup taşlayalımız. Yani bizden üşe blokunu olup taşlayalımız, tüysiliklerini olup taşlayalımız. Siz işinizden üşe davolan, tüysilik düştü, üşe tüysilikte olup davola bir uçe. Koç deyim, kud düşün dey. Hamasını özünü tili de. Özünü tili bor. Kimgadir koç tushadi, kimgadir raskopka tushadi, kimgadir mamlaka suhbat shaklidagi davo shifo tushadi. Endi qarang. Endi o'pka birinchi kasallikni tanada his qilib anglaymiz. Sabablarigacha boramiz-da, keyin ruhga o'tamiz. O'shaning uchun ki bizni ongimiz o'pkani qandayligini biladi, traxeyalarni biladi, og'iz burunni biladi-ku. O'shaning uchun buni biz birinchi tushunib olamiz-da, keyin ruh hissiga o'tamiz. Endi shunday holat bo'larkanki, o'pkada mana traxeyalar orqali kirgan nafas, havo o'pkani yo'llari, tomirlari bekilgani sababli u havo qaytib chiqmas ekan. U qaytib o'g'lim qara bo'yincha qilyapti. U qaytib chiqmas ekanda o'pkada dimlanib boshlanadi u havo. Ya'ni u chiqish kerak bo'lgan nima edi u? Gaz edi, zaharli narsa edi. Demak, o'sha chiqib ketishdi o'rniga uni yo'llar qanday bekilgan? Shillinglar ko'paygan, balg'amlar ko'paygan, xolesterin yog'lar ko'payganining hisobiga endi nafas qaytib chiqish kerak bo'lgan yo'llar bekilgan va o'sha joyda havo dimlandi. Dimlandi u quyilib boraverdi. Bora jig'ildoningiz qaynasa bir mamdoq qilsangiz bir nima achimsiq hid keladi. Yo bir qusqingiz kelsa ham qaytib qusganingizda qanaqa shur achchiq nima u qolgan dimlangan uji u gazga aylangan narsa. Gaz zararga aylangan narsa. U kirdimi ovqat to'liq chiqib ketishi kerak. Bilmam o'shaning uchun aytaman-da bilim kirdim uni ach masdan nima qilmasdan zararlanmasa uni chiqarib odamlarga berib yuborish kerak. Xuddi o'shaning natijasida endi dimlangan havo bora u o'pkada qorayish olib keladi. O'pka past tubidan ildizidan qorayishni boshlanadi. Mana anu eskida uylarimizda ko'mir yoqardik-ku, pechka yoqardik. O'sha aynan ko'mir yoqilgan joy pechkan atroflari mo'rilari qoramtir bo'lib qoladi-ku. Ana kirlandida chunki qora narsa keldi, qora narsa yoqildi, uni yoqilganidan qolgan asorat uchoqni tagi, pechkalarda atrofi mo'rilar o'shanday bo'lib qoldi. Xuddi o'shanday qolgan narsa o'pkada chiritib, dimlanib, endi balg'amlar ko'tarilishni boshlaydi. Va ana shular slishkin me'yoridan oshib ketgandan keyin uni ostida bronxial astma, o'pka sillari, tuberkulyozlar, yana qanday kasalliklar bor o'pka bilan bog'liq. Ana shular hammasi o'shani o'ta darajada qolib, bosilib ketgani natijasi.
Endi bu birdaniga emas. Bunda ham yo 1 yil bo'lgan, yo 2 yil bo'lgan, yo yarim yildan oshgan anchadir vaqt o'tgan da endi bu yuzaga chiqishni boshladi. Bora bora. Bilasiz, nimada avlodingizda bordir momolaringiz, buvlaringiz ko'proq eski zamonda shamollashlar ko'p bo'lgan, sovuq qotgan-ku. O'sha paytda o'pkalar shamollashib bo'lgan, tomoq yo'llari, astmalar, bronx astmalari, o'shalarni bilsangiz, deb nafas olganda g'ashillaydi o'pkasi, yoki g'ijillaydi, yoki hushtak chalganda bo'laveradi. Qarang-da, qanchalik mana shu darajada pastgacha tushib ketgan. Endi u nimaga chiqdi? U endi o'zi tashqariga ovoz bo'lib chiqyapti. Shu darajada signali kuchayib ketdi. O'shaning uchun ham oxirgi nimalarga bosqichlarida o'pgani ishdan chiqdi deydi. Bo'ldi, o'zi yashamaydi deydi. Chunki o'pgani nobud qilib bo'lgan bo'ladi. Endi manda ana shu astma gen suradi, irsiyat. İrsiyat suradı astma. Ma otamni onasida buvimda ana shu o'pka nimasi bo'lgan, xashillashi bo'lgan, ozg'inam bo'lganlar. O'shalarni keyin eshitganman, o'sha nosam chakar ekanlarda, o'sha buvim nima tillarni ostiga nos tashlab qo'yar ekanlar. Ana shuna qilib o'tirar ekanlar. O'zi o'pka bunday bo'lsa, demak u ayolni o'sha buvimni asad, o'sha buvimni yoshligida uni ruhiyatiga kelgan sevgisizlik, e'tiborsizlik hissi u tanaga o'tdi-da, o'zini ham abaylamaydi, asramaydi. Shamollatib qo'ydi, sovuq o'tkazdi. U bo'ldi, u bora-bora ana shunday kattalashavergandan keyin nima bo'ldi? Endi ya'ni birinchi erdan ajrashish, ikkinchi erni ana nimalik payti cho'lponlar badaraf qilingan paytda qodiriylar o'shandoqqaga tushib, o'shanday bo'lib erdi. Yo'q, yo'q bo'lib ketdi. Nima qiladi endi bular? Tashqi tarafdagi o'zini ongini band qiluvchi va nimadir ularga bir bostiruvchi, endi tabletka uncha bo'lmagan bo'lsa ham, o'sha nosvoy nimanidir bosib berganda ularda yo xafagarchilik, yo o'sha uyushtirgan boshni ana shunday qilib nosvoyga o'tib olganlar. Qarang-da, va endi o'sha battar qolib ketdi. Endi tashqi tarafdagi omilni tanaga olib kirdilar. Va agar u jizni radisni ayol bo'lsa edi, hamma narsasi sevgida, boy-badavlat, eri boqib qo'ygan yo eri yaxshi bor bo'lgan bo'lsa, bunday noslarni olishgacha bormasdi-ku. Va endi shunday holatda endi o'zini o'sha muammolarini nos bilan bostirgan shu holat bo'lgan. Endi chaqiryaptilar bo'yin qara. Endi nima qilarlar bular? Bolalikdagi o'shanday holatlar ko'tarilib va u o'zini tushunmay, hayotni sevmaslikka o'tib ketdi va bu onga, tanaga o'tib, endi uni hissi kirdi-ku, nimanidir o'sha o'zini sevmaslikka nimadir unga plusga minusga plus bo'lish kerak va o'sha nos uni ongini bosgan. Qaysidir ma'noda bosgan, sigaret chekadi, unutaman deydi, qilib o'tiradi. Yoki aroq ichadi, anaqa muammodan, pulsizlikdan qarz edim, u o'sha bosilsin deb o'shani minusiga plusi qilib urgan bo'ladi. U aslida u ongini ishlamagani uchun ham u qayerdandir bir o'zini ya davo topganday, bostirganday bir narsani topmoqchi bo'ladi. Giyohvandlikda ham xuddi shunaqa narsa. Ya'ni uni tashqi ruhida giyohvandlik, tashqi ruhida buzilish boshlandi va uni tanasiga giyohvandlikka o'tishga boshlandi. Endi qarang, o'sha buvimda 73 ga kirib o'lgan bo'lsalar, o'sha o'pka xashillashi, ozib ketishlar, hamma joyiga dog' tushishlar, keyin o'sha hushtakka o'xshash g'ijillashlar, keyin doim o'sha nimalari bo'lar ekan. U ana kungacha man bor edi. Bu buvini tupuradigan narsasi deb aytardilar. Bilasizlar, o'pka nimasi bo'lganlar, yo tupurkli yozda pastayini tupurib yuradi, yo balg'amini endi meto mavzu bo'lsa ham, xuddi shunday mijoz chiqadi, ishlaymiz. O'shaning uchun hamma narsani birinchi bloklarni, sabablarni, ildizlarini ko'rib, his qilib, yoki o'pka kasalligiga duchor bo'lmagan, umuman bilmagan bo'lsangiz ham, lekin uni his qilib tushunishingiz kerak-da. O'shaning uchun ham o'shanda shu holatlarni aytamasiz. Va
o'sha oppoq narsachasi bo'ladi, qopoqchasi olingan va shu ana buvini tupurgan nos yuqlari, yashil bir narsalari qolgan edi-da. O'sha ana kullagacha boradi o'sha, keyin yo'qolib ketdi. Va ko'rdingizmi? Xuddi shunday narsalarga o'tilgan, ishlatilgan. Endi bu demak, bu men o'ylashim bo'yicha ammamda ham davom etdi bu o'pka xashillashi. Lekin ammamdan nos chakmaydi. Ammamda lekin hayot ancha muncha yaxshi, o'zini yaxshi ko'rgan ammam bor-ku, anu zreniyasi zo'r ammam deb aytgan. O'sha momandan bo'lgan qizda lekin faqat o'pka xishi bir-ikki marta mazalari bo'lmay qoldi, erlar yugurib qoldi. Endi sen mendan oldin o'lma deb, lekin baribir erlari birinchi ketdi. O'zlari 7 yildan keyin ketdi. Ya'ni qarang, endi astma, o'sha astma o'pka nima sili deb ham aytardilar ona, mana shu momangdagi o'pka sili ham deb aytardilar. Bora-bora u sil qilib yubording, bezor qilib yubording, charchatib yubording deydi-yu. O'sha o'pka bora-bora qisqa yo'tal, tupurkli yo'tal dem yo uzun yo'tal, o'sha yo'talishdan sil bo'lib ketadi. Charchatib tashlaydi o'sha. Pastayam bu o'rnashib qoladi tanaga. Ana shunday qilib bu momadan qizga o'tgan gendan, irsiyatdan o'tgan va ammamda bora-bora o'sha hujayralarda homiladorlikdan bo'l, yoki bu yashayotgan paytida qiz onani yonida birga o'sadimi, o'sha quchoqda olib katta qilgan o'pgan yuzidan, yo bo'lmasa gaplashayotgan ovqati piyolasi bitta bo'ldi, yuqumli holatlar o'shanday tupuklardan yuqish orqali o'tadi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni endi nimanikini oling, ruhnikini oling. Ruhga ham yuqadi-da, tashqi muhitdan yuqadi. O'tdi. Ya'ni tashqi tarafda odamlar orasida shunday gap so'zlar bo'ldi, kelishmovchiliklar bo'ldi, urush janjallar, muammolar bo'ldi, yo'q qandaydir o'ta bir stressli depressiya holatiga tushdi. Ya'ni unga o'sha holat yuqdi, o'tdi. U qabul qildi shu holatni. Ruhga qabul qildi va asta-sekin siqilishni boshladi. Uf, deymiz-ku, uf dema degani, ichingga olma shu narsani, ichingga olma har qanday muammo bo'lishdan. Ichingga olmasam bo'lmaydi, siqilib ketyapman, nafasim qisib ketyapman, shu bo'g'ilib ketyapman debdi. Qarang-da, nafas yo'llarini buzilishi, o'pka kasalliklarini kelib chiqishi ildizi ruhdagi bir holatdan o'tta qattiq siqilish, shu darajada bo'g'ilib ketadigan darajada siqilish, bu o'sha qabul qilmaslik, ayblash yoki ayta olmaslik ham bor. Hamma ismi familiyasi negativlar bor-ku, hammasi bor. Eng birinchisi balki ayta olmaslikdir. Aytolmadi, ichida saqlaydi, lekin nafas qisilib ketadi. Yo erini holatidan, yo o'sha hayotdagi holati, ro'zg'oridagi holat, qaynona, qaynota bilan munosabatlar, ishidagi, hayotidagi farzandlar, undan oldingi holatlari va biz bilmagan holatda irsiyatdan, ya'ni gendan o'tadi o'sha nima ham muammolar ham. Yo'qchilik, kambag'allik otada ham bor edi, otani otasida ham bor edi. Bizni urug' aymog'imiz bolam traktorchi o'tgan. Bizni urug' aymog'imiz etikdo'z o'tgan. Bizni urug' aymog'imiz bizadan bir boy chiqmagan. Sen ham boy bo'lmaysan, hech o'ylama. Ana xayolingga ham kelmasin deydi. Ko'ryapsizmi? Gendan genga o'tib tashib kelyapti-da kambag'allik, yo'qchilikni va xuddi shu narsani bolasiga nima qilyapti? Endi u bola yo oshnog'aynisida ko'rgan, yo atrofda unda bir qandaydir bir genda uyg'onish bo'ldiki, unga o'sha fikr keldi. Men shu bir biznesni qilsam, mana shuni shundoq qilsam, yo mashina biznesi qilsam, yo zapchastani olib kelib bir narsa qilsam-da, shuni ochsam, kichkina kafecha ochsam, mayli nima gumma qilib sotamizmi, o'qilamizmi, bu qilamizmi dedi ha. O'qildi, bu qildi, lekin shuni ham ota chilpak chiqarib yuboradi-da. Uning ham qilmagan, buning ham qilmagan, sanda ham bo'lmaydi deydi. Unda o'zi bitta gencha uyg'onayotgan bo'ladi, bo'ldi. Nima bo'ldi? Uje uni ongi ushlaydi. Otam dem bo'lmagan haqiqatda, otam to'g'ri aytayapti. Uni buvasi, otasi dem bo'lmagan. Menda ham shunaqani nimaga bo'ldiki, siqiladi. Bir joydan bir yorug'likcha chiqdi, lekin uni ham yo'qqa chiqarib qo'ydi. Ana motivatsiyani o'ldirdi, bo'ldi.
Nima bo'ldi? Siqilish boshlandi. Siqilish boshlangan joyda havoni nafasni yaxshi ololmaydi. Mana qarang, juda yugursangiz, juda tez yugursangiz nafasingiz qisiladi. Tezlashib ketgan bo'ladi-da, mana bu yerda ya'ni o'sha havoni kirib chiqishiga ulgura olmay qoladi. O'pkaga nafas o'sha ildizigacha bora olmaydi. Ana traxeyalarning tag-tagi bilan hujayralargacha bora olmaydi-da, uni ustidan bosim bilan havo kiraveradi, kiraveradi, kiraveradi. O'shanga hansirab qanchagacha o'zingizga kela olmay o'tiramiz. Qarang, nafas yo'lidagi kasalliklarni ruhga qo'yaman desangiz, hammasini o'zingizni tanangizdan topasiz javobini. Va qanday sekin yuryapsiz, nafas olishan joyida, hammasi joyida, tezlashdingiz, u tezlashdi, yanada yugurdingiz, yanada tezlashdi. Uchga chiqib yuboruvdingiz, o'sha bo'lmadi, ko'tara olmadi, yo o'sha joyda o'tirasiz. O'sha mana shu yerda halqumlar, ichki nimalar o'sha og'rishni boshlaydi shu joyda. Ya'ni nafas olayotgansa qirilib o'tadi-da, keyin yana sekin anaq qiladi. Ya'ni bu tezlashib ketdi. Ya'ni ketma ket, ketma ket bosim bilan nafas olishga to'g'ri keldi yugurganimizda, a buni o'pka keyin ulgurib bera olmayapti. Nafasni tagigacha olib va uni astatka changini, zararlarini qaytarib olib chiqarib tashlashga ulgurib bera olmayapti. Ana shunda shunday bo'ladi. Endi xuddi shunday o'pkadan bo'layotgan kasalliklarni ruhda ketma ket bosim bilan kelayotgan muammolar, o'ylovlar, fikrlar u miya umuman bir kun ham soat ham nima bo'sh emasda o'sha o'tgan voqeani obsujdat qilyapti. Uni o'ylagan sari siqilayapti. Bo'ldi, yo mansab mana ishdan ketdi, ishdan bo'shatilding san, u bo'ldi, bu bo'ldi, urush janjal, majlislarda qarang, ishxonadagi majlislar, davlat korxonalaridagi, maktabdagi narsalar, o'sha yerda majlis bo'lsa, agar netay bo'q bir komissiya nimadir chiqarib qo'ygan bo'lsa, ertasi kun yo o'sha kun majlis bo'ladi-da, o'sha o'qituvchini po'stagini qoqishadi, tamom u o'sha nafas olishi yomonlashdi, chunki u hayajon, hayajon boshlandi, hayajon negativ hayajon, hayajon bor sevgili hayajon, ya'ni yigit bilan qiz uchrashuvga chiqib yursa, qiz o'ziga oro bergani sari hayajonlanib, ano g'alati bo'laveradi, qanday hansiragan deb biladi. Uchrashuv paytlaringizda eslang, yigit bilan qiz qo'l ushlashib quchoqlashgan paytida nafas olishlaringiz ham bor g'alati, ya'ni u yoqimli, ajoyib, chunki his yoqimlidi u yerda, sevgi hissi edi. O'shaning uchun shunaqa bo'lasiz. Endi u his sizni tanqid qilgan, majlisda gapirgan, deb boslagan, hammani oldida uyaltirgan, o'qilgan, buqilgan, darg'azab bo'ldingiz. Undagi hayajon bir hasadga o'xshagan, qarab tur ko'rsataman hazlarga, yig'i bilan keladi, og'riq bilan keladi. Man shunaqa deyishdi. Yuragi siqildi, boshqa kelgandan keyin u yuragidagi siqilish nima bo'ladi? Uydagi oila a'zosiga ham o'tadi, farzandiga sharaqlatib yo urib yuboradi o'g'lini, qizini, bir narsa bo'ladi, yo er bilan jiqqa mush bo'ladi, yo er urib yuboradi. Qarang, hisni tashqaridan yuqtirdingiz. Yuqtirib aurangizga kiritdingizda olib keldingiz. Ruhda ham yuqadi, ruhni genidan geniga o'taveradi. Va siz o'zingizda ruhingizda bor edi-ku, ruhga o'tkazdingiz, o'zingiz bilan olib keldingiz. Endi bolangizni ham ruhini buzyapsiz o'sha holat bilan, o'sha his bilan buni ham buzdingiz. Bo'ldi, ruhdagi holatingiz buni ham ruhiyatga o'tdi. Va unutmaydi, mani onam urudi, mani anovki, mani o'zimni ham bo'luvdi qizim bilan. Bo'luvdi, dedi, bo'ldi, ruhiyatini genida qoldi u narsa. Va qachonlagadir bola o'shani eslab yuradi. Endi bu tashqariga yuzaga chiqqan kasallik, o'pkada, yurakda, buyrakda, jigarda tashqariga chiqqan kasallik ham ana shularning orasidan irsiyatdan gendan genga o'tuvchilari bor. Ya'ni eng chuqurlari, qarang, astma, bronxial astma deyapti. Eng balg'amni yig'ilib, anov dimlanib, o'pkada dimlanib, anaqa musorlarni yig'ib olgandan keyin bo'ldi, u butunlay astmaga o'tdi. O'shani yo aytadi, voy balg'am ko'chsa edi, balg'am ko'chsa edi, balg'am ko'chish uchun hamma narsalar qilinadi. Balg'am ko'chsa o'sha o'pkani qichishishi pasayadi va yengil nafas olishni boshlanadi. Ko'rdingizmi, balg'amni chiqib ketishi ruhdagi o'sha qisqilishni olib keltirgan hisni chiqarib ketirishi deb tushuning. Ana shunday deb tushunsangiz, yanada bir-birini topgan bo'ladi-da u o'sha nimani yoqmisiz his, nafas qisilishdagi siqilish hissi bo'ldi, o'pkani nafas
tüylerine sıkış ve balgam. Ana şu narsanı olup geldi. Şimdi bunu çıkarış için birinci nabatta ruhtu tozalaysız. Doğumi aytim ki to şu yer planetasını tark etip ketkünümüzce biz doğum özümüzü taşkı omillerden tozalap duramız. Çayın tüzün bülgen joydan ütasım öf çayın ekeni üstü boşum çayın bülgen. Voy tomoğum ki allergen bormanı anı çayın bülgen diyor kilip kah kok kılıp bir vannalaga kirip yuğunu olasız kıyım almıştırasız böldü. Çünkü taşkı omildan sizge nimalar ütü, bakteriyalar, kırlar ütü. Hud düşündey taşkardaki çayın guborday hısniyen çayın guborlar organizmizge ruhge ütüp ruhtan on orkali böldü, epifiz orkali bütün joyga tarqaldı. Ko'ryapsizmi mı? Öpkeni vazifası. Öpkeni vazifası özü yaxshiydi. Bu havonu toza, havonu olup musurunu çıkarıp veriş. Endi öpke aytadı. Agar deydi, san deydi. Bir umur doyum toza hava olur mu? Senge doyum toza hava çıkarıp beri oraman deydi. Bu yani ruhge yani. Doyum san ruhan yaxshi pozitivda, sevgida sıkılmazdan hazır mende şimdi vaziyetle böyle yaptık ki örtola boya yine şimdi bir vaziyet bölüldü kabul kılmazdık ve biraz sıkılış bölüldü özüden özü ön minutike bormazsa ütüp gitti. Yani ben uca çınıktırdım 10 gün mü? 10 günde ruhunu çınıktırdım. Bu gereksiz musurdu. Bu çıkındı. Bunu uçlap duruştan fayda yok. Bunu fakat çıkarıp oluş gereğidir. Öşe joyda siz pozitifge ütkenizde, diliyiz, yoruşken de kursançilik bölgenizde öşe blok çıkıp gitti degeniz. Bu biyodan çıkıp gitti ve onu olup ültürmedim degen. Şimdi şundan özümü kontrol kılıp oraya yapmandı. Tezleşti. 10 minut, 10 minutte çıkıp gitti yaptı. Şimdi karayın. Ütken namada kak raz koronavirüs bölgen paydı da asosan odamla öpkeden gitti. Öpkesi kütarmadı, öpkeye düşüptü virüs, o böldü, bu böldü deyip aytıştı. En karayın. Muzdey su içmeyle değişti, ıslıkkına ilitip içiyle değişti. Biz 2020 yıl Toshkent'de bütün Özbekistan'a geldi, palon böldü, piston böldü degenden ki biz kışlık ortam uyularına gitgenimizde ki hamamız öşeğirde bordik. 6'da mı 5'de bola. Hammamız 2'den 3'den bola. Şimdi yakışıyorum ki ülkette. Ve barbar o böldü bu böldü. Singlim bile ikilerimiz gıcırlaşıp kaldık. Eylül, Ağustos'da, Ağustos'lardaydı. Ve şu derecede ciger bile gıcırlaşıp kaldık ki bütünle yüz görmesi gibi kaldık. Otam ürtege düşken, onam ürtege düşken. Yani öşe peytiman kakras Eylül oyda Safiriyanı Soğlom Ruh degen kursunu eşitişte boşlayanladım. Şimdi bilsem öşe bütünle özümdeki kütarlışta boşlayanladım. Ve man öşe naka Eylül, Ağustos'ta bulan şu uruş cancel bölgen biz anam ana deyip narsalarımı, körpe körpeçelerimi sarpamda gilen boşkattan kılay. 10 yıl büp getip de boşkattan tikip yotup öşelerini tüket olay ki tamam. Man turmayman bir günem birde. Nafrat, hafagerçilik, sıkılış, nargı ülge ütaman. Yüzü yazdı günü de bana yengil köylekle ki yaz. Kut bir boğulup getiyordukken de bana elinizden tasavvuk kılın uruş cancel kılıp gelse şu yaz türlerini olup köyleklerini geçip büyüklük gidiyorken de hızkılardı. Özünün nafas, birinci öpke kıynaladı. Nafas oluş kıynaladı. Ana şu yot, hız, negatif hız, birinci öpkege udar bir işi boşluydu. Nafastan boşluyuz, üçe cümle sıkılıştı. On bir adam nafas kiltirişti boşluydu. Ve üçe yerde ben iki oy böldü. Yani nema böldü, öte pikke çıkıp geldim. Yani huddiki bir yıl, iki yıl oldu. Dünkü narsa manda kvant tezlikte tezleşip bütün bir hafagerçilik udar bombada onge düştü. Man üşenaka hafagerçilikle bilen kildim de 28. Ağustos'ta maktapta uyumge yakınca oda maktaptan iş oldum. İşge çıktım. İki haftanın içi de işle yapman. Manga nimalar birdi, ders otlar birdi. Nimanı işle yapman programmalarını, hammasını. Lekin miyamga aylanıp uşa kışlığıdaki uruşlar geliyordu. Canceller gelişme uçlarıydı. Aylanıp geliyordu. Şuna anaka bölüp kiti yapman. Daki yana üzümü çalgıda yapman. Nimaga derske çalgıda yapman da. Mange şuna ka dedi. Opasım ama onu. Mange şuna ka dedi. Dip bana o keçir olma yapman da. Ve iki haftanın içi de yoktan Toshkentten kitiyordum. Koronavirüsten koçup. Uyordan gelişim bile yana maktabke çıktım. Üzüyem
eng nimasi ikkita ayol bizada o'lib qoldi koronavirus nimasidan og'ir formasidan va o'shalardan o'tgan ekan manga ham yuqdi o'sha narsa. Yuqtidan anamda yig'ib qo'ygan uyga deb yig'ib qo'ygan bankdagi pulim bor edi o'shandan 1-6 millionma ketdi. Mani lecheniyamga har bo'lib qoldim. Bosh orqaga tortish mana bu traxiyalamani o'pgan yullari o'pkaga o'sha virus tushib bo'lgan. O'pkaga tushib bo'lgan virus dedi. Nima qilasiz dedi. Bormadim 2 hafta, 3 hafta maktabga bormadim. Bu yog'i o'sha onlayn bo'lib ketdi darslarim va endi qarangda, ya'ni ruhga sevgi bermadim. O'sha vaziyatni olib o'tirdim, ongimga kirgizib, jazova bilan, xafagarchilik bilan keldim-ku. Ongimda ruhga kirib bo'ldi u virus va uni o'zim bilan olib kelganim uchun ruhga sevgilik berishim kerak edi. O'zimda umuman o'zimni yaxshi ko'rib, yaxshi narsalar olib, kiyib, yeb, ichishim kerakligini o'rniga, uni narsani olmasligini o'rniga, men o'sha paytda o'ziga urush janjalga, xafagarchilikka, siqilishga berganim uchun men ruhga to'lov qilishimni, sevgi to'lovini o'rniga kasallikka to'lov qildim. 6 million mi, 7 million mi qancha pul ketdi o'sha joyda, ko'ryapsizmi? Ya'ni ruhni sevgisiga, ruhga ochilmadingizmi? Kasallik bilan o'sha kasallikka sog'lomlashishingiz uchun antibiotik, dori-darmon, ukol-pukol bolnitsaga yotish ana shu to'lovni bu yoqdan chiqarib yuborasiz-da. Shuning uchun ham to'lov qonuni bizda eng adashadigan joyimiz to'lov qonuni. To'lov qonunini bilsak, biz butunlay doim sevgida to'lab yurishga o'tib ketishimiz kerak. Ras to'lov qilinayotgan, undan ko'ra sevgiga to'lov qilaylik, o'zimizni yaxshi ko'raylik, ko'nglimiz, qalbimiz Toshkentga bor dedimi, boring. Chet elga bor dedimi, boring. Yo yana nimandir olib kiy dedimi, keyin yegis keldim, olib yeng o'shani. Bo'ldi, bo'lmasa u qayergadir to'ymay qolgan hissa bo'lib kiradi-da, u necha baravar qilib chiqib ketadi nimadan. Va endi nima bo'lyapti? Qarang, o'shanda ham eshitayapman sog'lom ruhlarni, eshitayapman ruh nima ekanligini hammasini bilyapman, lekin baribir prof kurslarni o'qimaganman, uni chiqib ketish nimalarini bilmaymanda. Neytral berilgan bilimlar ular. O'shaning uchun ham prof kurslar baribir sizni hayotda prof qiladi, master qiladi. Keyin qarang, nima bo'ldi? Xo'p, bu bo'ldi, bu bo'ldi, baribir yana chiqdim. Orada darsga yana bilmadi, yana qaytdim. Chunki hali onda kechirmaslik. Endi nima bo'ldi? Siz dedim otamga. Singlimni orqasini olib, menga gapirdingiz. Siz har doim men taraf bo'lmagansiz dedim. Menga telefon ham qilmang dedim. Endi otaga nafrat o'tdi. Onaga o'tdi. 6 oy men xuddi darvishdek butun oila a'zodan aka opa bilan hech kim bilan gaplashmadim. Hammasi ketdi nariga. Endi nima bo'ldi? Bu kengayishni boshladi menda kasallik. Kasallik o'pkada kengayish. Chunki uyli nafasim qisadi, bolalarimga ham gapiraman, o'qilaman, urishaman, so'kaman, o'zimni ham gapiraman, yig'layman, siqtayman. Nima meni orqamni olmadi otam, singlim, men anaqasini qildi. Bular har doim mana shunaqa qilishgan. U bu deb endi ko'rdingizmi? Og'irroq, siqilish, keyin boshim og'riydi, o'shanga ham chidolmayman. Qizarib, bezarib uxlab qolaman. Yana nafas qisadimi, ana tabletka tashlayman, yana dori ichaman. Qarang, nima qilyapman men, o'pkani nima ahvolga keltirayapman. Va bora-bora yana ishlagan joyim ham sovuq. Qayerga? Undan oldin kollejda ishlagan paytimda ham o'sha paytdan otam bilan oilada munosabatim yaxshi emas edi. Chunki munosabatim sovuq edi. O'shaning uchun menga sovuq joylar to'g'ri keldi. Qizim aytadi, "O'y, nima balo, siz ishlagan joyingizda sovuq deysiz. Bizani maktabda borib yechib tashlaymiz. Shunaqa issiq maktabimiz, atapeyni. Ammo ham bor joyga joylarda qaltirab yaxlab, chunki hayotga munosabatim sovuq. Odamlarga sovuq edi ongimda. O'shaning uchun borgan ishxonada ishlagan joyim ham shunaqa sovuq. Bu joyda ham belim shamollab, ana shundaylar bo'lib, madaniyat kollejida ham qiynaluvdim. Keyingi borgan ikkinchi yilda o'rdan bo'shadim, bu sovuq joyda ishlamayman dedim-da. Ya'ni meni ongimda sovuqlik turibdi. Lekin men nimaga solishtirish ongi bilan maktablar sovuq deb maktablarga anaqa qilyapman-da. Maktablarda o'sha mamlakatdagi hammasi ongi sovuq. O'shaning uchun biz o'sha sovuq maktabga kelib olganmizda. Xonalari qanchadir issiqligi bor, lekin men uchun sovuq. Boshqalar ham sovuq yeb o'tirar. Endi keyingi ishlagan maktabim u ham sovuq. U yerda ham hech maytim yalchimadim, shu issiq joyga yalchimadim. Chunki ongda issiqlik yo'q, ruhga issiqlik yo'q, ruhga sevgi yo'q.
Üşen için ben kayır gibi olsam soğuk coğlarda torta olur ama yani üzerini isit deyken kendi. Ana bora bora bu yan soğuk olayı nefretler bordu bordu. Fevral da jık et bana grijamı uçladı. İki hafta maktabki işe bor olmadım. Nima kılıp taşla yaptı bana nefret, keçirmezlik, sıkılış, yığı sığı nefes anakaları. Endi nima bo'ldi? Oradaki iki hafta grijadan keyin yana çıksam yana bezovtalik bo'lib boshlandi. Tekshirsam o'pkamda oq dog'chalar paydo bo'lishni boshlagan ekan. Virusdan, koronavirusdan. U shu darajada ichimga koronavirusdan yengilgina tuzalib ketdi boshqa oila a'zolarim. Ha, opamda bir qiyinroq o'tdi, lekin g'ar-g'ar boshim orqaga tortib endi ketyapti, ketyapti uji o'pkaga. Ma endi odamlar o'lib ketyapti. Ma uji umidimni uzishni boshladim. Umidsizlik, umidsizlikka tushishni boshladim. Ben demek dedim ketek, ketemem dedim. İki bolanıma böler dedim. Erim karolmaydı. O yüzü keser bilse, o yoktan yüzü kor bilse. İki bolan indinime bölerdi dedim. Bularga ben samimiyetke çıkıştı. Orzusunu ama yoşuruşum kirli. Bularda ona böyle çetilleri bulup eğlenip kiramızı öldük. İndinime bölerdi. Deyip şu derecede sıkılışıca umitsizlik böldü. Ölüm vos vosu getişip kolay mısın ki? Üşendim prof kursları okuma gelmem. Uşu üşe peyde talihala ben iştişke ben onu o YouTube'dan çıkıp gelişti, boşla oldu işe peydi. Bu hanımı bilmezdim. Safiriye rakamlarda okutup tüketiyordum. Şimdi Şahnoza, Safiriye'ni tüketken ben, devam ederdi yani. İtalya'ya halaba kırıp gelişti, boşla yani. Keyin ayet opa dedi, riski dedi, ne kılışıyız gereği dedi. İssik iklim kılışıyız gereği sizge dedi. Yani Mart oydan cüde soğuk bir rumorla doğala yutardım uyudu içiden. Keyin o'sha kunlari umidsizlikka tushib borganimdan keyin nima qilishga men shokka tushib o'tirganimda ilohiy tizimdan menga nima keldi boshqaruvlar orqali Gulyopa degan tanishim bor edilar. Necha yillik opa xonim 4-5 yillik bir gaplashib qolding nimagadir qilgim keldi senga telefon dedilar. O opa hech kimga aytganim yo'q. Otam onam ham bilmaydi. O'pkamga oq dog'cha paydo bo'lishni boshlabdi. Men 50-50 hayotda yashashim, gaplashib qolaylik, ertaga nima bilaman, bo'lmanmi, yo'qmanmi. Voy Rayhon, nima bunaqa deyapsan? Ising joyidan unaqa deyma, menga qara dedi. Dubayda dedi, meni singlim bor dedi. U yerda dedi, oq tuproqli dedi, dengizi o'ta issiq mamlakat, ana o'sha yer kerak senga dedi. Sharoiting bo'lsa dedi, o'sha yerga ketishni qil dedi. Endi tamam, xuddiki spichka bo'ldi. Yorug'lik keldi, miyamga yorug'lik kelgandan keyin, ha dedim-da rahmat rahmat Gulyopa dedim de riski dekabr oyda meni qo'shnim dadamni qo'shnisi Natasha opa bilan qizi Dubayga borib kelganini eshitdim riski telefon qilib ularni uyimga taklif qildim. Da polni Dubay haqida ma'lumot oldim. Infiallarim yudim mana virus o'tmasin bularga deb maskalarda o'tirman. Ozgina virus bo'lganman u bu deb o'tirman. Endi o'zimni nima qilishga boshladim? Ya'ni o'zimni tashqi olamdan uzishga boshladim. Menda yuqumli narsa bor. Bolalarimni ham o'tmayman, yaqinlashmay turinglar. Ana qilmanglar deb endi kechalari yig'iga ham o'tdim. Ikkalovini tepasida uyib uxlaydi, qarab o'tiraman. Nima bo'ladi? Bu nima bo'ladi? Bu nima bo'ladi? Endi o'sha o'lim vasvasasi kelishni boshladi. Va ilohiyotda menga shunday informatsiya keldi, bo'ldi demak. Ya'ni shu darajada kasbga mehrsiz edim-da. Zo'r bazurak borardim. Qarang, o'zimni majburlik. Ana shu nafas ola olmayapsizmi? O'sha ishda siz majbur ishlayotgan bo'lasiz. O'sha ish topmayapman, yil-yil oyoqqa, yil-yil ustimga kiyaman. Borsam 40 ta bola bitta sinfda. Ingliz tilida 2 ga bo'linish kerak. Mehri yo'q o'sha. Maktabga ham borgim kelmaydi. Dars bergim kelmaydi. Baqir chaqir bolalar qiychu, chang tuzon nimalari. O'qituvchilar ham urushgan, talashgan bir narsa bo'lgan. Men siqilishni boshladim o'sha nimadan. Ham o'sha siqilishni ruhim siqilishni boshladi, lekin men bo'shab ketmayapman. Ruh siqilyapti, men yana bo'shab ketmayapman. Bilimlar kiryapti, endi virus yuqtirishni boshladim. O'pkaga o'tishni boshladi, nafas qisyapti, borish zo'r bazurak ertalab 7:30 da yuragim hovuchlab qo'rquv bilan ketaman. Yana bugun ham menga o'quvchilarim gapiradi. Katta sinflarni bergan, 10-ni, 9-ni, 11-ni bergan, 8-inchi sinf cherez-chur Toshkent maktablari bespredel bo'lib ketgan bolalar. Katta katta besunaqay bolalar tepangizga kelib, xuddiki bir sizga tegajoqlik qilmoqchi bo'ladiganday bo'ladi-da gap so'zlari. Ustoz, bugun zo'r bo'yanib, siz qanaqa atir sepgansiz? Yuzimni zo'r obrazi kirib, qani o'tirjonga, uyalmaysanmi shunaqa onang tengi ayol shunaqa debdi. Ay, yoshgina ko'rinasiz u. Shu darajada
qilib ketdimki, mehr sevgi yo'q o'sha maktabga borishga. His tuyg'uni qarang-da, his qanaqa bo'lyapti. Abizatin o'pka kasalligi bilan kelgan, shikoyat qilayotgan mijozni biling, u zo'r bazoraki nafas olib zo'r bazoraki yashayapti. U kasbida yo oilasida yo qaynana yo er bilan siqilib yashash bor. U to'liq erkin shodon nafas olmaydi, erkin yasholmaydi. O'sha yo qaynana uni anaqa qiladi, yo ozib to'zib ketadi, yo kam gap bo'lib qoladi, yo g'alati kulmaydi, gaplashmaydi hech kim bilan, odamlarga qo'shilmaydi. Ya'ni u siqilgan, siqilganligi uni tashqi tarafida ham ko'rsatib beraveradi. Erkin nafas ololmayapti bola, odam, mijozingiz. Ana shundan bilasiz, uni kasbini ko'taring, o'sha joyda nima bo'lyapti, qanaqa ish qilasan, nima ish qilasan, sen o'zi yaxshi ko'rasanmi? Demak, o'sha ishdan ketsam kunim o'tmaydi degan qo'rquv bor. Yo'q, u ruh kasbi emas uniki. O'shaning uchun kasallikka ketyapti. Qo'rqmaysan deysiz. Dere, hech narsani o'ylama. Yo ajrash, yo nima tashla o'sha ishni, shunday bo'shaki hammasi boshlanadi. Faqat o'sha to'p obnovleniya bo'lguncha nol holatida turadi. Yo pulsiz, yo o'sha payt odamlarga qo'shilmay turadida, lekin obnovleniya nolni chizganidan keyin bu yog'ini ham qo'shiladi-ku. Obnovleniya bo'ladi nol holatida va yana ko'tarilishni boshlaydi. Bu to'ppa to'g'ri bo'ladi. Ilohiy tizimda u shunaqa ong darajasida o'tadi, boshqa ongga, o'sadigan ongga. Va endi menga yorug'lik keldimi? Dubayda u ham aytdi, qo'shnim ham aytdi, qizi ham aytdi. I Gulyap ham aytyaptim, o'zimda ham Dubayga borish ishtiyoq boshlanuvdi. Yanvarda bilsam, o'sha kasallik sabab bo'lar ekan, o'sha yerga borishim kerak ekan. Uni hamma joylarni o'rgandim. Qaysi mehmonxona arzonroq, nima qilish mumkin, qanday qilish mumkin. Men aytdim, nima bilsa ham bo'l. Ne uyga deb atab qo'ygan pulimni bankdan oldim. Natasha pala pulim yo'q, sizlarga men beraman bilet pulni, keyin ishlab berasizlarman deb, davay men bilan ketasiz. Shunday shunday men kasalman, bormasam bo'lmaydi. Ana shu joyda aytdi deb ishxonamdagilar ham bilmaydi. Vososga tushdim. Agar men dedim, nima o'pkamda oq bo'lgan bo'lsa, demak men sil bo'lganman, yo tuproq yozga o'tdi. Agar ishxonadagilar aytsam, keyin ular meni kasalda yo'qmi ekan deb qochadi degan vososlar ham keldi-da. O'shan ulardan ham bet tutib maskada yuriydigan bo'ldim. U yoq ishxonada ham ayollarga qo'shilmaydigan bo'ldim. Tez-tez borib darsimni o'taman, o'quvchilardan ham uzoqda turaman. Ha, o'sha virus hali to'liq ketgan yo'q, u bu deyman. Shunday qilib bo'lmay informatsiyani oldim. Fevral oyida yuzidan yuzi bilmayman, bolalarim bilan yozda bir dam olamiz, 3 yil bo'libdi hech qayerga chiqmagan ekanman deb fevralda ikkalovga pasport qilib qo'ydim, zagran pasport. Qarangda, ilohiy xabardorlik. Uni qilganman va nima bo'ldi? 19-aprel kuni men bilet oldim, 24-aprelda ketishga. Va dab durustdan ariza yozib ishdan bo'shaydigan bo'ldim, chunki shu darajada qisilib ketdimki, ko'tara olmadim. Tez-tez yashab qolay, borib qolay, balki tuzalib ketarman o'sha yerda. Umrim bordur. Ana bolalarim anaqa bitta chet el ko'radi, samolyotga chiqadi, orzularimiz nima bo'lsa, 50-50 tavakkal xudo, ya'ni ilohiy tizimga topshirish. Ishxonadagilar janjal to'plagan qildi, o'zi dedi, 2 marta kasal bo'lib kelmading, grijang ushab qolib kelmading, orada 1 oy ana Marokashda o'qib yana dars yalchitib ishlaganing yo'q. Sen dedi, ben UNESCO'ya iş götürmem dedim de, şuna kadar. Sen dedi, UNESCO'ya iş götürmem, zan direktörümünüme bu arada. Ötkızdırmayayım ama ben tekşirtiremem sana, sen yalçıtıp işlemedin, gitmeysen, yani özü bir yarım ay koyan derslerin kimge veremem, kimle okutucu topamam, bir yarım ayda tüketesem de ki, otpuskadan ki, ana kıklasam, o bu deyip, cancel tüpelen büyüseyim, ne makul sen, kıl dedim de, arizanı yazdım da. Bollarimni olib ketdim. Borganimdan keyin ko'rsangiz, 10 kunning ichida, ya'ni ongda nima bo'ldi? Ongda o'zgarish boshlandi. Endi hayotga umid boshlandi. Umid o'sishni boshlaganlik, umid hissi o'sishni boshlagandan keyin sizni tana organizmga o'sha o'sish hissi, tuzalish, sog'lomlashish, hayotga qaytish hissi xuddi o'sha davoni olib kelib boshlaydi o'pkada. Va har kuni men nima aylandik issiq boshlangan uje dengizga bordik, har kun mana tuproqqa bollarim ko'mib tashlaydi, mana bu yog'imgacha mana tuproqqa ko'madi, ular tuproq davo berayotgan, oyi o'lmay oyi deydi-da, anaqa qiladi, suvga kiraman, boshim bilan kiraman, 10 kunda butunlay boshni orqa bilan tortishuv, xash-xash, xarinlash butunlay ketib bo'ldi. Endi qarang, mana buvimni buvimda bo'lgan, buvimdan ammamga o'tgan
demek o'shalardagi his menga ruh orqali menga ham kelgan. Chunki ularni buvimdagi eri bilan bog'liq muammo, o'sha siqilish menda ham er bilan muammoda shunaqa bo'ldi-ku, erim bilan menda ham siqilish bo'ldi. Buvimdagi o'sha his genetik irsiyat bilan o'tish o'pkada o'sha narsa va men ham yashab o'tyapman. Faqat nima qildim? Men endi buni gendan tozaladim, gendan uzdim. Xafa gerçekliklerini alıp taşladım, korkularını, keçirmesliklerini, hammasını keçirdim ve ben hayatta üşe keserliliğinde bütünle tanımge olmadım. Yol koymadım, kırgızmadım, onu tozalap çıkarmadım. Buğumma, nam farkım, buğum olup kaldı üşene, sıkım, o nümage ütüp gitti, o, yani, nüma deydi ona, omiller, kereksiz, notoru omiller, nos çekiş, ha? Ben alamımı sigaretten alışım mümkün idi. Giyohvandlikten, içkilikten, nima ha? Çünkü onda bilim yetmese, enerji yetmese, üşen ne oladı? Çünkü buğumda üşen ne narsa bilmegen. Şunun için psikoloji degen, o ruh degen narsadan bilmegen. Şunun için o alamını nostan olgen. Ve o nos battar havanı battar elendirmeydi. O nima ku? Mikrop ku, bakteriye ku turuşu. O battar boğadı. Battar öpkanı kanalçalarını, tomurçalarını battar töldürüp taşlaydı ve nafas eylenmeydi. Kırgan nafas kayıtıp çıkmaydı. O battar buğlanıp akı üşe buna olup gider. Gördünüz mü? Yani genini irsiyatı tozaladım. Üt kızmadı. Ve şimdi bunu onginiyem tozaladım. Şimdi tananiyem tozaladım. Tanada ongimde hayat sivarlık, umid kekiliş, kayta yaşaş, hissi boşlanı urgansar, üşanı kıs sim o'zgarish sog'ayishni boshlagansan, mani tanam sog'ayishni ko'rsatib berdi. Va o'n kunda butunlay shag'illash, xajillash, uji menda ham g'ajg'ash, endi xushtakchaga o'tishni boshlovdi-da. Ketdi. Va men o'sha yerda nima qildim? Matritsani ham almashtirdim. Chunki men bu yerda qisilib yotdim. Siqilish menga o'sha bitta domda singlim bilan turish, singlim nariga podizda turadi, bu yerda opam turadi, bu yerda otam, hammamiz bir joyda. O'sha mahalla meni razdirajat qilyapti. Battar siqilyapti. Nima qildim? Men har tomonlama qilgan ekanman, matrisani joyda almashtirganman, hisni almashtirganman, obrazni, hamma narsani almashtirganman. Va u yoqqa ketganimdan keyin bir oy bolalarim turib, cho'milib mazza qilgandan keyin qo'shnimga bolalarimni qo'shib jo'natib yubordim. Butunlay sog'lomlashaman, yana bir oy ikki oycha qolaman dedimda, ham u yerda ish qidiraman, balki ish topsam sentyabrda bolalarimni olib kelaman degan fikram edi, lekin meni ishga olishmadi. 44 yoshda olmas ekan har qanday ishga va boshqa ishlarda men ishlolmasdim. Magazinlarda sotuvchilik qaradimda. Endi qarang, ya'ni yana 2,5 oy vizani cho'zdirib qoldimda, butunlay tozalanib kelishim bilan iyul oyini 14'da keldim. 24 aprelde ketganimcha 14 iyulda men tozalanib keldim. Ongim ham tozalandim. Butunlay hamma joyda aylanib nima chiqdi? Bir chimkentlik mehmonxonada Soropa va kelinlar bilan tanishib qoldimda. Ular o'sha mehmonxonada kelgan turist ayollarni aylantirar ekan. Nima bo'ldi? O'sha ular bir kelinni mazasi bo'lmay qoldi. Rayhon opa, siz Burj Xalifani bilib oldingiz, shu yerga aylantirib kelasizmi? Bir 200 dollar puli bor dedi. Ha, puli dedim. Aylantirib ketdi 2,5 oyda. Men xuddi o'shanda bilib oldimda, mehmonxonaga borib, men ish gaplashgani boryapman, katta-katta magazinlarga, lekin ular olmayapti. Yana mehmonxonaga ketyapman. Bugun ham endi turar joyimga, nimalarimga, anaqa har bir 5-10 kun shuni xarajatini ko'tarsin deb turist olyapman. Tillachi xotinlar kelyapti nimadan? Chimkentdan o'shalarni aylantirib, tilla bozorlariga olib borib, 300-400 ana shunday qilib orada 3 kun nima bo'lmaydi, turist bo'lmaydi. Men o'sha kunlar kitob ko'tarib ketganman, psixologiya o'qib yotman. Orada yana ilohiyot menga klient beradi, ularni borib aylantirib kelamanda, yana 300-400 dollar pul bo'ladi. Qarangda, ya'ni o'zimni sevishni boshlashga va missiyamga o'tishni boshlaganim sari menga o'zimni izobiliyamni ham kiritib boshladi. Pul kelish boshlandi. Va men butunlay kelganimdan keyin nimadir bo'ldi-da, birdaniga 14 iyulda Taliya Xalabani tabib 4 kursiga e'lon bo'lib qoldi. O'zidan o'zi qo'limda pul bor, men aytdim, o'qiyman ana shunga dedim-da,
Yüzde pul tüledim, 550 dolar yokuş boşlanıp gitti. Avgusun içinde şu bilen prof kurslarına ötüp gittim de. Bana şunu da bilin, bana hazır sizi karşıyızda bu türlü kıslarını özgürtürgen, üşe ölüm yokası ki ruhtu olup buraya atıp, ölüm yokasından şunu dekkine ruhtu tortu olup çıkıp gelgen adam durdu. Üşen için ülke keserliğini hem, nefes yolu keserliklerin astmanıya davası bor ürtüklar. Bu bütünlüğü ruhunu tozalab davolaydı ve tananı bütünlüğü tozalab davolaydı. Ana şu joyda nima bo'ladi? Natija bo'ladi. Qarang, ongni chiniqtirış mashqlarini berishingiz kerak. Yani sportçılar var ha, sportçılar. Lekin biz nega yugurma bir yuguramizda nafasam tıkıladı, mana bir juda sovuq havo ötüveradi nimadir bo'ladi da, a biz juda qattiq shamollab qolamiz. Va nafasimiz yomon qisib qoladi va oyoq qo'l tanalar og'rigani, lekin ular nimaga shuncha yuguraversa ham, ularda bizdagidek holat bo'lmaydi. Chunki ular doimiy muntazamlikka o'tib olgan, muntazam ravishda regulyarna doimiy shug'ullanib turadi. Tana doim o'sha mashqda. Ya'ni ularni ongida sport ruhni ham ruhan o'stiruvchi ham da shu narsa. Ertalab obligatoriy o'sha payt soat 4 bo'ldimi, 4:30, 5 bo'ldimi, baq etib uyg'onadi. Ular avtomat bo'lib qoladi va chiqib ketib yuguradi. Endi biz nima qilamiz? Biz ruhni ham chiniqtiramiz. Ruhni chiniqtirish butunlay ana shu siqilishlarga, zo'riqishlarga, yoki vahimali narsalarga, ölüm bir balolar nimalar bilan keladigan har bir narsalarga xuddiki immunitetni antivirus deb turib berish kerakda ruh. Ana shunday turib berishni o'rgatishingiz kerak mijozingizga. Ya'ni buni o'yinni o'sha hisni nima bor-ku, mana bu vakuum nima deydi, o'rama deydi, suvda o'rama bor-ku, xuddi shu negativ his o'rama ruhga kirdimi? Agar o'sha hisni ichiga kirsa, uni ruhi ongi bo'ldi, o'ralib tubiga tortib ketadi u narsa. Biz buni o xudoyda voqea ongiga kirish, kirmaylar matrisa ongi bu, yer ongi, voqea ongi deb aytganman. Endi hisni ham xuddi nisbatan o'shanga olib, o'rama va bu hisni ichiga kirib ketishdan chiniqtirib turasiz. Ya'ni o'zini tortib turadi, nazorat qilib turadi. Xuddi o'shanday his kelaversa kirmaydi. Xuddi o'shanday his kelaversa kirmaydi. Endi qarang, agar meditsinada kuzatgan bo'lsangiz, allergiyasi bor, tomoq o'pka qichishishlari, balg'amlarga asosan qichit shur narsalarni, qalampirlarni va qizil narsalarni iste'mol qilishdan man qiladi mediklar. Qarang-da, ya'ni u qalampir shur olov, achchiq. Endi pomidor ham qizil deydi, pomidor ham deydi qichitadi deydi, qulupnaylar mumkin emas deydi, qizil narsalar mumkin emas deydi. Ya'ni hisga oladigan bo'lsak, u olov odamni kuydirib yuboradigan, yondirib yuboradigan olov hislarda, o'sha olov hissiga tushsangiz bo'ldi, yonib kuyib ketasiz. O'shaning uchun aynan ko'k demaydi, yashil demaydi, aynan qizil rangliklarni atmen qiladi medikda. Qizil rang u olovga tushding tamom kuyib kul bo'lasan deganda ranglarda ham kod bor. Ranglarda ham ilm, bilim bor, hikmat bor. O'shaning uchun ham pomidorni qulupnaydi shuncha atkaz qiladi. Endi qarang, yana qichituvchi narsalar me'yorda ushlash kerak bu yerda ham hislarni. Ayniqsa yong'oqda ham taqillatmaydi. Yong'oqni ham qichitadi deyiladi, uni ham atmen qilinadi. Demak, aynan o'sha paytda qichitadi nafas yo'llari uchun, o'pka yo'llari uchun yong'oqni atmen qilib turadi. Endi ayniqsa sizdan baribir mijozingiz so'raydi. Hissikini, hissi holatlarini tushuntirganingizdan keyin, uni davolarni berganingizdan keyin endi nima yeyishi mumkin, yemasligi mumkin degan joyiga siz o'sha yerda ham aytib o'tib ketasiz. Masalan, o'pka kasalliklarga nimalar mumkin, nimalar mumkin emas. Asalam qichitadi, tuxumlarda, o'sha yog'lar bor, masalan, yog'li sutlarda, kefirlarni tavsiya qilsangiz bo'ladi, tvorog bilan tavsiya qilsangiz bo'ladi. Bu yerda ham u bar qanchadir muddat dieta qilib turadi. Va o'sha joyda
Mana bu nima borku tovuqda sutchalari oppoq sutda bir narsa dirdik. O'shanda bir yengil yengil ovqatlar tomog'ida ilitib yaxshi o'tib ketadigan. Endi biz kasal qilib qo'ydik-ku mana bu o'pkani. Qisda olib keldik deb bora bora keyin u yig'ilib qolib mamnun bo'ldi. Endi uni tuzatishga o'tganimizdan keyin tana yerlikka moddiyatniki bo'lganday endi tanaga moddiyatini berib tuzatamiz, a ruhga ruh ovqatini berib tuzatamiz. Ana shunday qilib siz u yerda bir nima giyohli yoqimli choylardan tavsiya qilishingiz mumkin. Qichitmaydigan, masalan, tomoq nafas yo'llarini qichitmaydigan. Keyin o'sha nafas yo'llarini kengaytiruvchi iliq narsalarni tavsiya qilasiz. Keyin sabzavotlar juda ham yaxshi deydi, ko'katlar juda yaxshi deydi, masalan, mol go'shtlarda ham, qo'y go'shtlarda ham bilasiz, u ko'tarib yuboradi. Mana qichitish nimalari yo'q, xolesterini ko'pda. O'shalarga ham juda ehtiyot qilasiz. Tuxumni ham qanchadir muddat allergiyalarda bilasiz, juda atkaz qiladi. Ana shu tuxum deydi, ko'tarib yuboradi nimasini deydi. Chunki qo'zg'atuvchi bor-da, uning allergiyani qo'zg'atuvchi moddalar bor o'shaning tarkibida. Shuning uchun ham siz bu tarafdan keyin blok suvlaridan masalan tavsiya qilsangiz, blok suvlari tozalab turadi. Juda ham yaxshi o'pgani. Nimada bilsangiz, issiq tutinglar deydik, ingalyatsiyalarni tavsiya qiladi. Ingalyatsiyalar o'sha nima nafas yo'llarini tozalab, o'sha shilliqlarini, balg'amlarni ko'chirtirib beradigan xususiyatlari bor. Ana ingalyatsiyalar. Mana shunday narsalarni tavsiya qilasiz. Va endi bu tananikini tavsiya qilib bo'lganingizdan keyin endi butunlay ongni ham kuzatishga shu darajada uni eng ko'p ruhiyatidan tushunib yetishiga yetkazib berishingiz kerak. Agar siz u mijoz anglamasa, ruhan uni dardini shifolashizdi negizi ruhdan ekanligini anglamasa, u tushunmaydi, o'yinga kirib ketaveradi, ana hislarga, negativ hislarga kirib ketaveradi va man shu psixolog bilan ishlayotgan umuman menga foyda ham bermadi, yordami ham bo'lmadi deydi-da, u sizni ayblaydi. Chunki o'sha joyda o'ta kuzatuvchan bo'lishingiz kerak va sizga kelgan mijoz kasalini anglab ketish kerak. Raskopka qilganimizda biz parapsixologiyada anglatamiz. Nimadan bo'ldi-yu, nima sabab bo'ldi uyinga kirganlarini va anglagan joyda ha deydi, ha degandan keyin bo'ldi. Yana o'shanday holat bo'laversa, u endi sekin chekka chiqadi, ya'ni o'shanday narsa bo'ladi. Ha, yo, endi deydi, aralashmayman bunga. Ha, er xotin urushga ham aralashma. Birov dursa, yo'q, aralashma. Aralashdingiz, tamom. O'sha janjal sizga ham yoqadi. O'tadi. O'shaning uchun o'sha hisga aralashish kerakmas. Aralashtirib tashlash kerak. U hisni ruhdan o'ng o'rtay tanaga olib kelib, tanaga tiqib aralashtirib yuborish kerak emasda, bo'ldi, u buzildi o'sha joyda. Shuni anglatgan joyda u anglasa, anglagan joyda natija chiqadi. Natijaga siz ham chiqasiz, u ham chiqadi va o'shanda tajribangiz ham natijalik bo'lib boraveradi. Shuning uchun ishlagan joyda обязательно mana aytaman, tushundingmi? Nimadan bo'lganligini san tushundingmi? Nima sababdan sanda bunday bo'lganini? Ajig'i berma, tomirlarim bo'rtib chiqib, unga hislarim bilan tushuntirib aytaman. O'shanda u yo xayoli ketib qoladi-da, yo bunday qilamanda ovoz tonim bilan yo yuzini burib eshit mani, manga qara, tushundingmi nima deganimni? Angladingmi nima deganimni? Agar bolangizga nima u telefon ko'rib turgan bo'lsa yoki nimadir bilan xayol band bo'lsa, bu bola tez tez mana buni musorga tashlabki yo tez ikkita non olibki desa ha deb chiqib ketaversa, tamom, u xayol bilan ketyapti. Anglamadi. Yo qaytib keladi o'sha bola. Yo bo'lmasa uni o'sha joyda siz kuzatuvchimi bilsangiz, man shunday qilaman. To'xta deyman, deb bu yoqqa telefonni, gapimni nima deganini eshitmading deyman. Nima dedim man senga hozir desam? Nima dediz? Oyi dedi. Bo'ldi, anglamadi. Anglamadi. Nima yana qaytib keladi. Ya'ni blok yechilmaydi anglamasa. Keyin men aytamanki, qara, yo yozib beraman. Ikkita non, 1 kilo pomidor, bodring, yo u bu shunday dedim, shularni borib olib kelasan deb yuzini ushlab turib, manga ko'r eshitdinga, tushundinga, nimalar olib kelarkansan, qani bitta ayt deyman. Buni deydi, keyin ketadi. Anglaydi. E'tibor bilan tushuntiraman. Qarang, yana asamga tegyapti. Xuddi shunday mijozingiz ham anglamasa bo'ldi, anglamagani o'zi his qilasiz, bilasiz. Yo yig'i sig'i bilan anov nimalarni o'ylab
qilib burnini tortib anavi qilib o'tiradi, o'shanda ham xayoli nima bilmaydi. U ko'zingizga qarasin. Ko'zda shunday zo'r kod borki, sizni ko'zingizga qarasa, o'sha ko'zingizdagi ishonch his o'tadi unga. O'tadi va u anglaydi o'sha joyda. Tushundingmi? Angladingmi senda nimaga bunday bo'lganini? Deydi-da, anundan keyin zo'r tushunib olasiz o'sha joyda. Unga ham zo'r tushuntirasiz. Anglamaguncha bilmaydi. Va uni o'pka kasalligi bilan bog'liq muammolari bemalol tuzalib ketadi. Hozir mana bilasiz, yo o'sha ana preparatlari chiqqan, tabletkalar chiqqan, yo kapsulalar chiqqan, nimadirlar qilishadi, yo o'zlari ingalyatsiya ham apparatcha ham olvoradi uyiga. Doim bollari ham o'ziga ham shamollash bo'lsa deydi, shu narsadan ishlatamiz deb kapsulalar nimadir kukunli narsasini quyadi. Ana nimasi bilan suyuqlik, natriy bir narsalar bor-ku, o'shalarni qo'shadi-da, keyin o'shani hidiga tutib turib, o'zini yengillashtirib boradi. Xuddi o'shanday. O'zi angladi-da, chunki o'zidagi holatda angladi, demak unga har doim mana shu narsacha kerak, apparatchasi kerak. Endi agar ruhan anglasa, ruhni his bu ruhda ekanligini anglasa, apparat ham kerak emas unga. Chunki ruhda o'zida apparat, ruhimizda o'zida apparat turibdi. Chunki antivirusimiz ruhda turibdi. Bo'ldi, kirgizmayman, auraga o'tkazmayman, bu his o'tmaydi. Bunga nima? Krist deb qo'yadi. Bu ruhdagi apparat. Tana uchun endi o'shanaqa apparatlarni ishlatadi. Hammasi ruhiyat bilan o'tta bir-biriga bog'liq. Hammasini birinchi ruh tashqi tarafdagi qabul qilmaslikni tortib oladi va ruhdan tortilib kelaveradi. Xuddi mana o'zimda tortib keldim urush janjalda mojaroda va bir yil sudraldi shu narsa. Yo agar anglamaganimda yo u yoqqa ketardim. Anglaganim uchun bu yoqqa yana qaytdim. Xuddi shunaqa holat bo'ladi. Va uni butunlay anglatishingiz uni doimiy ravishda ruhini chiniqtirib o'rgan. Chiniqtir ruhni deb o'rgating. Tanani qishda kunida ruslar u qorlarda cho'milib, suvlarda cho'milib tanani chiniqtiradi-ku. Xuddi o'shanday qarangda ruslarni ko'rgansiz. Bolasini qishda kunida ham yurgaklab qo'ysang, boshi ochiqda. Ularni bolasi shamollamaydi ham. Chunki bu ham genetikki irsiyda, chunki ularni onalari ham shunday katta qilganda, chiniqtirgan, qishda kunlarida ham u bu qilata kolyaskada olib aylantirib keladi, kislorod nujna deydi. De kislorodlarga borib tashqi tarafdan o'sha qarang yorug'lik nurini 10,000 lyukslarda olib kelar ekan. Nimalar ruslar. O'shaning ularni bolalar boshi ochiq bo'lsa ham nima? A biz uyning ichidan chiqarmaymiz, faqat ana nimada, shapkachada, boshqada ko'chaga olib chiqsin, shamollatib qo'yasan, qarang, gapni o'zini ohangini olyapmiz, shamollatib qo'yasan, sovuq qotadi bola. U bo'ladi, bu bo'ladi, deyapmiz-da, chiniqtirmayapmiz, tanani ham chiniqtirmayapmiz, shuning uchun kasallik ham tez kelaveradi va bizani bolalar bir zamonni o'zida shamollagan, burni pinqillagan, mana shunaqa bo'lib yuradi. A o'rislarni bolasi g'appillatib kashalani yeyveradi, chiniqqanligida ular ham ruhan chiniqtiradi, ham tana bilan jismonan chiniqtiradi. Ana shunday narsaga o'tishimiz kerak. Ya'ni ularni ongida tashqariga olib chiqib ketayotganda hozir bolam shamollab qoladi, ana sovuq o'tadi degan fikr bo'lmaydi-da. Ko'rdingizmi? O'shaning uchun ularda xuddi bu narsa juda ham kam. Nimada ko'proq ko'rsangiz, mana shu Natashopani ham hamma bolalarni shunaqa chiniqtirib o'stirganda uchalovi ham navaralarida ham qizlarida o'tdi-da onadagi tarbiya. Qizlarni ham bolalarda o'shanday virus yuqmadi. Shularga umuman virus nima ham dedim, maqam etmadi, yuqmadi ham, kelmadi ham. O'shaning uchun o'tda ruhiyatni chiniqtirish bu his tuyg'ularingizni chiniqtirish, mijozingizni ham chiniqtirasiz, o'zingizni ham chiniqtirasiz, tanani ham chiniqtirasiz. Shu holatda doimo qo'yish kerak. Qarang, endi har doim kasalliklarni ayniqsa shamollash kasalliklarini tanada sovuqdan deydi, o'pkanikini, tomoq kasalliklarini shamollashlardan. Chunki u sovuq iqlim havoni oldi, o'zini asramadi, avaylamadi. O'shaning uchun tashqaridan unga kirdi. Xuddi o'shanday mana kechaymay turdim. Xuddi shunday sovuq hislar, sovuq negativ so'zlar, fikrlar, hislar uni tanasiga kirdida va bu tanada ham xuddi shu holatda tutaveradi. Agar uni ongida bo'lsa, qishda kunida ham naskisiz yugurib chiqib ketmaydi. Chunki sovuqligini ong biladi, o'zini asraydi, o'zini sevish kerakligini va agar hozir chiqsa shamollatib yo nimadir bo'lib qolishini biladi.
bizde kemperlerde köp rimatizm kuzatasız köp. Aynısı kışlağı joylarda pakat kalış, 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 kalış niyem ki anı takronu, kattığı, arzon deyip üşe, mana hazır oyağlar yuramilla kaynanan oyağın oğruydu. Oyucun siz yıl 12 oy kıştayım nasıl ki kıymasayız. Sigirgen, boşkagen şu tap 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 çıkıp gitmez. Anıma bulardı bunda. Bir kumas bir gün yığılıp yığılıp özüge itibarsızlık, sevgisizlik ne makladı? Olup gelirdi. Bana yakın diyem gelip dikeni olup gittiler. Kaynana. O yolda asramaslık, sevgi vermesi büyüdü. Şomollatıp koydular o yolda. Şimdi bu o yolda sevgi verilmedi. Şimdi o yolda bana sevgi vermedi deyip yürmeyemem deydi. Kesalman deydi. Ve bunu boştan boşken bütünle tanı arzularımızı, bütünle hızlı bitmesiyemez. Bütünle polisizi tozalap, sevgide avaylap, asırap görüş gerek, kontrol. Böyle, çınıktırış metodikasını bile olsayız, umumun özünüzü halkın joyda kontrol kılasız. Bundan kim bu joyda umumun ötürmeme yok, ibat böyle yaptı. Bu yerde uruş cancarı böyle yaptı, bu joyda buna böyle yaptı. Bana bana suge ukem var, yakında bir hafta oşnalar bilen İki hafta çabildi İstanbul'a borup aylanıp gelişti de. Bana şuna kadar joyladan deydi koç gereği odan deyaptı da. Bu onları arşıda şu narsan bilip ayıttı. Ben şimdi ulanı gafını karrek saklı bütürüm ben. İstanbul'da deydi bir de bozorda yürüsek deydi kapalı çorşu. İki tane Türk uruşup kaldı deydi. Uruşup kalıp bu uzuge anaka kılıp burup burdan yokalaşıp gitti. Bu yerde anaka ötürü bilmedi ulanı yolunu da. Gittik bu yerde köptürmeyeliydi. İki hoşlanmayam deydi. Ano bittası dedi şimdi yokasıdan dedi kulunu kuyvardı dedi yondaki bitti dükkanı yugurup oturup kırıp gitti iki ağayını miyem olup koştu dedi. Bu joyda işgal böyle tiz gitelik dedi. Ana dedi ne roka yetişimiz buradan tata pata ula da pistolet anıqaları bor ki yani Türkiye'den ruhsat verip koyuyen pistolet o görüşke. Ana dedi öşe nargi yokasını bana otu bildirdi dedi. Gördünüz mü yani yüzünü asradı bula. Agar o'sha joyda aralashib ketsa-chi o'sha voqea onga kirib ketsa-chi san kimding bu asay o'rta urushmagin u bu desa nima unaqa qilmaylar u yoq bu yoq desa o'zi chet davlat ha tamom san kimding deb bitta qo'yib yuboradi ya'ni bu joyda bu o'zini tanasini o'sha voqeada negativ hisdan bular uzoqlashtirdi va davay ya'ni tezlikda çınıqtırış gerek ki ruhunu tezlikte ötüp alış. Negatif nima kırdı mı? Üşeni tezlikte üşe horaftan çıkıp alışıyız gerek. Eğer yarım saat ötsen böldü o bloklaşı boru uğradı onun o tezge. Üşeni öyle vokaya ongen üşe sizi yığlatadigen, oğrutadigen, sıkadigen kısını öyle öldürseniz üşe fikri bölgen nimanı. Tamam o sekin sekin onun o tezge düşüştü boşlaydı. Yani öpkanı o pasiga nimalar bakteriyel hava düştü de indi çıkmayaptı, üşlap kalıyaptı. Kudu üşende on üşlap kaladı bu halatta. Bu yerde üşe ukem, uşnaların olup bile koçken gittik bu yerden, bile işgalçi de nereye yakıp organdan ki et yaptı şuna kadar yaptı. Gördünüz mü? Yani bu lerge indi zarar vermedi. Fakat o hızlı üşe halatta not doğru ekalligini ve bu lerge zararlaşı mümkün ekalligini bilgeni uçun ketdi, lekin baribir u voqeaga yaqin turgan odamni zarar yetganini ham bildi. Ko'rdingizmi? Ana shunday qilib har tomonlama mijozga tushuntirasiz. Mayli tomoqlaringiz qurib ketsin, mayli charchang, bir soat vaqt ketsin, qancha ishlang, nechta ishlasangiz ham uni butunlay tushuntirib yetkazib bering. Tana orqali, tanasi orqali insonlar keltirish bilan kasalliklar bilan va voqealar bilan va ruhiyat bilan obizatin unda miyasiga qo'yishingiz kerak faqatgina tana emas sanda ruh ham bor ruhni unutib qo'yganmiz ikkalovini birdaniga olib ketishing kerak deb. O'rtoqlar bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Men bitta tekshirib ko'ray yana sizlarga bermoqchi bo'lgan narsalarimni berdimmi? Savollar bo'lsa sizlar beringlar. Savollar bo'lsa mana shokoladla mumkinmas deb yozgan ekanman bunga. Yo, u allergiyani kiydi. Lekin bunga ham uje shokolad ham qichitadi. Ayniqsa qora shokoladlar, to'q quyuq shokoladlar qichitadi, o'pkaga mumkinmas. Baribir bunaqa narsani aytaman deganlaringizdan. Kofelar, kakaolar ham mumkinmas, ular ham qichituvchi nima bilasiz, o'pkaga zapret bu ham. Ya'ni quyuq-quyuq narsalarda
mümkün emas deydi meditsinani qaranglar biz ham quyuq quyuq hislarni og'irlik bor og'irligi bor hislarni biz ham atmen qilamiz ruhiyatda tushunarli bo'ldimi bugungi mavzu qanaqa tushundingizlar yaxshi tushuna oldinglarmi qiyin bo'lmadimi men yaxshi tushundim Qarayam bizi oldim erim bilan nimaga kirishimni oldin ezoterikaga kirishimni oldin ko'p janjallashib qolardikda shu janjalimizdan bezib ketgandik lekin bir-birimizni yaxshi ko'rardik ketolmasdik o'sha paytda ularda ham manda ham shamollash ayniqsa ularda o'pkaga shamollashi o'tib ketishi rosa kuchayib ketgandi bir yilda 3-4 marta ham 5 marta ham bo'lib ketaverardida va ezoterikaga kirib kelgandan keyin mana shu narsa o'z-o'zidan yo'qolib ketgandi demak o'sha siqilish bir-birimizdan siqilish hislari yo'q bo'lgan ekanda ha siz siqilgansiz erizda aks etib eriz ko'rsatib bergan endi siz tuzaldingiz birinchi ezoterikaga kirib buni hislaringizni tozalashni boshladingiz erda keyin tuzalishni boshladi ko'ryapsizmi aks ettirish qonuni bor hayotda aks ettiramiz o'shaning uchun hozir asli erim ishdan bo'shadi emas siz eski oynam bo'shadiz eriz o'shani ishda bo'shash bilan ko'rsatib beryapti sizga tushundingizmi siznikini ko'rsatib beryapti ayol erta uyg'onib ochilsa ayol tortadi erkakni erkak nima qilsa tortadi rodnaya dushala bular bir birini поддержка qilib ko'tarilib ketadi shunaqa biznesoviy a karmichiskiy partnyorlar bo'ldi ular ajrashadi karmichiskiy partnyorlarda urush janjal kelishmovchilik mana shunaqa holatda bo'ladi bular ularniki karma karma ya'ni ishlanmagan darslar ular ana shu lish bi tinchgina bir birini yaralamasin urmasin so'kmasinda ajrashib ketaversin rodnaya dushala va biznesoviya ya'ni egzak ruhlar bo'ldi bular o'sganidan o'sib ketaveradi endi anov karmiklar karmichiskiy partnyorlar ajrashadida ular ham rodnoy dushasini topadi o'sishda ketavergandan keyin narigi karmasi ham uni bilan ketadi mana qarang man bilan erim karmichiskiy partnyor edik faqat uyladigan pikka ketaverdi erim man bilan yashaganda man ham ketaverdim anav ozib bezib kasal bo'lib pulsiz nollashib keyin man hamma narsani tushunganimdan keyin erimga xotin olib berdim erimga xotin olib berganimdan keyin erim tuzalishni boshladi u bilan urush janjal yo'q kelishadi endi erimni olgan xotini uni 10 yil boshqa eri bilan yashagan 10 yil bola bo'lmagan urush janjal bilan ajrashdi ya'ni erimni olgan xotini narigi eri bilan karmik partnyor bo'lgan tushunyapsizmi o'shaning uchun ular ajrashgandan keyin spokoyn bo'ladi endi bu erimga tegdi erim bunga karmik partnyor emas u erimga karmik partnyor emas ularda unaqa urush janjal yo'q yaxshi xotiniga mana bunday bo'ladida dedi nima balo eding san deb manga gapiradida manga shunaqa san shunaqa eding unaqa eding xotin mana bunaqa xudoga shukur deb qo'yamanda ish keyin bilganman ha karmichiskiy partnyor ekanmanda man erim bilan lekin u er mani o'stirishga kelgan erim olgan ayolni narigi eri uni o'stirishga kelgan karmichiskiylar bo'ldi 4-5 o'lchamga o'tsa qaysi ajrim bo'ladi ulardan ular sudrab yurmaydi yopadi karmani yopadi iloji yo'q o'shaning uchun uni ongli ravishda tushunib yopish kerak urush janjal qilmasdan bir birini so'yib qo'ymasdan bir birini mayib qilib sindirib oyog'ini ubi qilmasdan tinchgina ajrashish kerak bo'ldi o'tmish qolib ketishi kerak bo'ldi bu endi duxovniy o'sadi va duxovniy o'sgandan keyin uni duxovniy o'sganligi darajasidagi ruh keladi unga energiya erkak energiyasi keladi va o'sha joyda bular ana bu urush janjal bo'lmasdan rodnaya dusha yo biznesovaya dusha bo'lib bular yashab ketadi o'sha joyda va sizni tozalanganligingizni eringiz ko'rsatib beryapti va asli siz eski ongdan bo'shaganingizda bu eski ong eski o'lcham ish bermaydi endi sizga bu endi eski ish va eski nimasidan u ham bo'shaganini sizga ko'rsatib beryapti ana shunaqa narsa bora bora avtomat bo'lib ketasiz o'zi to'g'ri anglayapsiz mana man aytyapman siz anglab ketyapsiz o'zingizga qo'yib ketyapsiz o'zlaringizga qo'ysalaringiz zo'r tushunasizlar va eslab qoling o'pka nimasi bilan kelgan odamga siz o'zingizdagi holatni aytib berasiz ana o'shanda siz o'zingizni individual kletka hujayrangizdagi asl ruhni bilimlarini ochasiz
siz manikini bilmeysiz. Mandagi bir misollar esingizda qolgan bo'lsa, demak sizga bir kodli, esda qoladigan narsa bo'lgan, uni ham berasiz va aynan berayotgan bilimlarimiz siz o'zingizni oila atrofingizda bo'lgan, yonlaringizda bo'lgan, kimlardadir yaqinlaringizda va o'zingizda bo'lgan narsalarni qo'yib bersangiz, umuman darsda qog'oz qalamga qarab o'tirmasdan butunlay o'zingizni berib o'tasiz dars. Va o'shanda o'quvchilaringiz mijoziz yeydi. Ana u sizni bilmaysiz. O'zini ochgan ruh bo'ladi o'shanda. Tushundingizmi nima demoqchi bo'lganimni? Tushundim, rahmat. Yana savollar bormi, Muhabbat opa? Zulfiya opa, savollar bormi tushunmovchilikda bo'lsa? Yarashdi. Mana kerakmi? Assalomu alaykum. Hammasi tushunarli. Rahmat. Minnatdormiz san. Qalaysiz, Joncha? Yaxshiman. Energiyangizni olib kundan kunga kuchayib ketyapman men ham. Ey, xali devga aylanamiz, ey, o'rtolar bu bilimni. Mana devdek anaqa kuchingiz bo'ladi. O'shancha sizni qizingizni o'ynayotgan bo'lsangiz, agar qizingizni hayotida ham shunday narsalar bo'layotgan bo'lsa, hech narsa emas, o'tib ketadi. O'tmishiga umuman o'ylab kuyinib o'tirmang. Hammasi joy-joyida zo'r bo'lib tushib ketadi. Ama özüm boşuna ötken neyti bir götürüm ben. Özüm kopun olup bir götürüm ben. İram tinç, manam tinç, bolalayam tinç. Hamma birbirini keçirgen. Hiç kimden kapa gerçilik yok. Aleyküm bunu kanı hamma düşün olmadı mı? Hamma düşün olmayalım. Şimdi ahire ki şu yolu tanladım da nema kutsam şu bekere ölmesin. Nema bilsem ana o bilse böldü. Ve ben de misyanım edi. Mesela ben erta kech yo u menga energiyamni so'rib olardi, kuch bo'lmasdi, missiyaga kirmasdim. Ana shundaylar qilib bizni hayot o'zimizni yo'limizga tushirib qo'yadi. Va har qanday nimani ham to'g'ri tushunib ketaverasiz. Hammasi joyida. O'shaning uchun yig'isiga qilish, rashklarga kirib ketish. Rashk to'g'ri, ozginagina yerda endi bo'ladi-da u rashklar bo'ladi. Erini yaxshi ko'radi, bo'ladi, bu bo'ladi. U ham hammasi me'yorda. Mana ano aytyapmiz-ku, oshib ketsa ham melatonin zarar, bu me'yorda bo'lish kerak, zo'r joyda bo'lish kerak. Gormonlar oshib ketsa zarar, kamayib ketsa me'yorda bo'lsa. O'sha rashklar ham joy-joyda, qizig'ida me'yorda bo'lgani yaxshi. Sevgi, muhabbat, hurmat, e'tibor, kechirimlar hammasi joy-joyda bo'lgani yaxshi, gormoniyada. Bunday yashaganingizdan keyin naryog'i ham o'sadi, siz ham o'sasiz. Hamma o'sadi. Agar tushungan bo'lsalar, sizlar bilan xayrlashamiz. Ertaga oshqozon ichak kasalliklari bo'lsa kerak, qarayman. Ertaga ham xuddi shunday soat 8 da bo'ladi darsimiz. Konspektlarni tashlanglar, o'rtoqlar yozinglar. Har kungi darsni joy-joyida qilinglar. 21 kunlik bu o'ta katta kurs, o'rtoqlar, va jiddiy kurs. 21 kunlikda ana o'zlashtirib olishlar qiyin bo'ladi. Har kuni har kunlik konspektni qilib tashlanglar. Eslash, mashq, bu ham ruhni, ongni, xotirani chiniqtirish. Aslida sizga berayotgan narsa xotirangizni chiniqtiryapsiz. Demak, tushunarli bo'lsa, xayrlashaveraman sizlar bilan. O'chiraveraymi? Zapisga tashlab yuboraman hozir 2-3 minutda zagruzka bo'ladi, sizlarga tashlab yuboraman. Ertaga ko'rishamiz. Yaxshi dam olinglar, ertagacha. Keyin Jurayevna degan bir ayolimiz borlar. Shu Jurayevna opa, otingiz nima edi? Sizni his qilmayapman-da. His qilaylik bir-birimizni. Nima qilsa rasmlaringizni ham qo'ysalaringiz, ismlaringizni ham yozinglar, men murojaat qilay. Yo, golosovoy nimadir jo'natinglar. Qandaydir bir muammo, blok tushib qoldingizmi? Nimadirlar bo'lyaptimi? Sizlar bilan muloqotga kira olmayapman-da. Kimda qanday holat bo'lyapti? Ochiq-sochiq mana 21 kun sizlar bilan birgaman. Muammolaringizni tashang. Tayyor-tayyor joy-joyda yechib olamiz aniqlarni. Ishlab ketamiz shu joyda. Sizni nima o'tyapti sizdan? Yo, darsni tushunmayapsizmi? Yo, qiyinlik qilyaptim, vibratsiya energiyasi darsini. Buni ayting. Yo, qandaydir sizda mana Venerada, Muhabbat opamda, Mastro opamda, Mubinada nimadir nimalar bo'layotgan bo'lsa, mana Zulfiya opamda aytinglar, sizda nimadir holat gapirib, ongingizni ichidan, mana ichlaringizga siqirib olib o'tirmanglar. Nimadir holat bo'layotgan bo'lsa, chiqarib yozinglar. Audio sapshiniya qilinglar, yozinglar, menda bunday holat bo'lyapti, nimaga bunday bo'lyapman, qanday tushunay buni deb yozsalaringiz ochilasizlar. Birinchidan notiqliklaringiz o'sadi va o'sha yerda bo'layotgan hissingizni, nima bo'layotganini ham bilib olasiz-da, nega bunday bo'layotgan. O'shaning uchun tezroq muloqot qilsak, hammani bir-birimizni his qilamiz-da, ya'ni bir-birimizni ostimizga, auramizga tushamiz.
tushsangiz zo'r energiya zo'r yetib boradi. O'sha uchun qizlar hammalaringizdan muloqot kutib qolaman. Yozinglar, gaplashaylik, yaxshi-yaxshi yaqindan tanishib his qilaylik bir-birimizni. Mayli bo'lmasa xayrlashamiz, ertaga ko'rishamiz sizlar bilan. Yaxshi dam olinglar. Ham yaxshi dam oling. Bye bye. Bye bye. Yaxshi dam oling siz ham. Xo'p, rahmat.